Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugundan boshlab biz birgalikda matematika 2018-yil namunaviy bazasining barcha savollarini ishlab chiqishga harakat qilamiz. Albatta, barcha savollari deganimda xabari yo'qlar uchun aytib o'tmoqchiman. 2018-yillarda va bundan orqadagi 2017, 2016 va boshqa yillarda matematika tarkibida informatika bo'lgan. Shu sababdan biz hozirgi kunda informatika bo'lmaganligi uchun informatika savollarini ishlamaymiz, faqatgina matematika savollarini to'liq ko'rib chiqamiz. Qanunday bo'lsa, biz boshladik. Mana savol doskaga chiqib kelyapti. Ko'rib turganingizdek, barcha savollarni erinmasdan tahlil qilib chiqishingizni so'rab qolardik. Bu albatta siz uchun anchagina foydali bo'ladi. Biz mana shu savolni, doskadagi savolni yo'rga ko'chirganmiz. Bizga A shunga teng bo'lsa, B bunisiga teng bo'lsa, buni qiymati necha chiqadi deb savol beryapti. Biz suratiga e'tibor beradigan bo'lsak, A ning kvadrati minus 16 ni 4 ko'paytirilgan B ning qavsdan tashqarida kvadrat qilib olishimiz mumkin. Sababi, siz bilasiz, har qaysiga tegishli bo'lganida orqadagi vaziyatga qaytib qolasiz. Maxrajga esa teginmadik. B'nin kvadratı barobar. Endi esa yaxshilab e'tibor bering. Suratini qisqa ko'paytirish formulasiga asosan yoyib yuboramiz. Ya'ni a minus b, a plus b kabi. Minus 4b. A minus 4b ko'paytirilgan a plus 4b. Maxrajini ham xuddi shunday qilib olamiz. Ya'ni qisqa ko'paytirish formulasiga asosan yoyib yuborsak, a plus b'nin qavsdan tashqarida kvadratı minus 2 a b qilib. Endi qarang, biz mana bu 4 ni 2 ni kvadrati qilib olishimiz mumkin. Mana shu 4 lani men 2 ni kvadrati qilib olyapman. 2 ni kvadrati. Buni ham 2 ni kvadrati qilib olyapman. 2 ni kvadrati. Mana. Mana bu kvadrat. Endi esa a larni va b larni joy-joyiga keltirib qo'yaman. Joy-joyiga keltirib qo'ysam, shunda nima bo'ladi, qarang. E'tibor bering. A ni joyiga mana bu qiymatini 2 darajasida x plus 1 ni minus b ni joyiga esa 2 ni kvadrati ko'paytirilgan b ni joyiga 2 ni x minus 1 darajasini qo'yayapmiz. Ko'paytirilgan yana a ni joyiga qiymatini keltirib qo'yayapmiz. Demak, mana bu joyga keltirib qo'yapmiz. E'tibor bering, 2 ni x plus 1 darajasi plus ora va 2 ni kvadrati ko'paytirilgan b ni joyiga yana qiymatini keltirib qo'yapmiz. X minus 1. Maxrajda esa a ni joyiga va b ni joyiga bu yerda ham keltirib qo'yamiz. Shunda 2 darajasida x plus 1 plus 2 darajasida x minus 1 ning kvadrati minus 2 ko'paytirilgan a ni joyiga 2 darajasi x minus 1, b ni joyiga esa 2 darajasida x plus 1 barobar. Mana shunday ko'rinishga kelib qolyapmiz, qarang. Asoslar bir xil bo'lsa, ko'paytirishda darajalar qo'shiladi. Shunda 2 darajasida x plus 1 ayrilgan 2 ko'paytirilgan darajalarni qo'shadigan bo'lsam, 2 ga qo'sharkanman x minus 1 ni. Birinchi qavsimiz. Keyingi qavslarni yozmayapman, hozir xulosasini aytaman. Chunki vaqtdan yutishimiz uchun maxrajini ham yozganim yo'q. Hozir xulosani ko'rasiz. Qarang. Mana bu joyga e'tibor bering. 2 dan 1 ayrilib ketadi-da, nima bo'lib qoladi? X plus 1 bo'lib qoladi. 2 dan 1 ni ayiring, x plus 1. Demak, mana bu narsa bizga x plus 1 ni berar ekan. Demak, 2 darajasi x plus 1 dan ayirsam xuddi shu narsani, demak, bu qavsimizdan o'ylaganingizdek 0 chiqadi. Qarang, bir xil narsalar ayrilyapti. Demak, bu qavsimiz 0. 0 ni istalgan songa ko'paytirmang. Istalgan songa bo'lmang, baribir yana 0 chiqaveradi. Shu sababdan javobimiz 0 bo'ladi. Ikkinchi savolga e'tibor bering. Mana bu yerdan ham, doskadan ham savolni chiqardik. Demak, ikkinchi savolda aytayapti, mana bu kasrlarimizni taqqoslashimiz kerak ekan. Kasrlarni taqqoslashda bilasiz, 3 xil usuldan foydalaniladi. Ya'ni birinchisi, suratlar tenglashtirilsa, maxrajining kichigi katta bo'ladi. Ikkinchisi, maxrajlar tenglashtirilsa, suratlarning kattasi katta bo'ladi. Uchinchisi, qo'shish yoki ayirish usullari bilan
kasrlar taqqoslanadi. Demak, bunga qaraydigan bo'lsak, bu misolimizda hozir mahrajini ham bir xillikka keltirish juda ham oson va suratini ham bir xillikka keltirish juda ham oson. Xohlang suratini bir xillikka keltirib oling, xohlang mahrajini bir xillikka keltirib oling. Demak, suratini keltirganim nisbatan osonroq, shu sababli men suratini bir xillikka keltirmoqchiman. Surati e'tibor bergan bo'lsangiz, xuddi umumiy mahraj bergandagi gap, ya'ni surati ikuk top qo'yasiz, bu illik bo'ladi. Mana bu illik bo'lish uchun suratini ham 25 ga, mahrajini ham 25 ga ko'paytiramiz. Bu illik bo'lish uchun suratini ham 10 ga, mahrajini ham 10 ga ko'paytiramiz. Uchinchisi illik bo'lish uchun suratini ham 2 ga, mahrajini ham 2 ga ko'paytiramiz. Shunda x ni ko'rinishi illik taqsim ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, demak 35 ni 5 3 dilda 14 175 bo'ladi. Bunisi 50 taqsim 60 bo'ladi. Mana bunisi esa 50 taqsim 42 bo'ladi. Mana shunday ko'rinishga kelib qoldi. Hozir suratlari tenglashdi. Mahraji kichigi katta bo'ladi. Mahraji kichigi z, undan sal kattarog'i bu, undan ham kattarog'i mana bu bo'lyapti. Mahrajlar bilan aytayapman. Demak, mahraji kichigi bu bo'lgandan keyin eng kattasi z bo'ladi. Undan kichigrog'i y bo'ladi, eng kichkinasi esa x bo'ladi. Javobimiz chiqdi. Keyingi 3-chi savolga o'tamiz. Mana 3-chi savolni ham doskaga chiqardik, ko'rib turganingizdek. Mana shu tenglamamizni, yechimini, x ni topishimiz kerak ekan. Demak, buni ishlashdan oldin bu yerga savolni ham chiqardik, ozgina darajalar PDF'da ko'rinmay qolgan, shu sababli mana bunga qarasangiz, biz yozib olganimizda hammasi ko'rinib turibdi. Mana e'tibor bering, x ni topar ekanmiz, demak, daraja xossalaridan foydalanamiz. Qavs ichidagi daraja bilan qavs tashqaridagi daraja bir-biriga doim ko'payadi. Demak, ko'payadigan bo'lsa, kubinchi darajali ildizda x va darajasi mana bilan ko'paytirsak minus 1 taqsim 2 ni 6 taqsim 5 ga ko'paytirsangiz 6 bilan 2 qisqaradida 3 taqsim 5 bo'ladi. Barobar. Bunda ham xuddi shunday ko'paytirsangiz 1 taqsim ildiz ostida x darajasida bularni 4 taqsim 3 ni 6 taqsim 5 ga ko'paytirsangiz 3 bilan 6 qisqaradida suratda 2 4 ko'paysa minusdan 8 taqsim 5 bo'ladi. Endi esa mana buni teskari qilsak bu minus yo'qoladi. Demak, boshladik, qarang. Mana buni kasr ko'rinishda yozsak x ni 1 taqsim 3-chisi ildizni ko'rsatkichi doim mahrajga yoziladi va darajasida minus 3 taqsim 5 turibdi. Barobar. Buni teskari qilar ekanmiz, mana x ni ildizda turibdi-ku, mana shu ildizni men 1 taqsim 2-chisi qilib olaman va shuning ham minus 8 taqsim 5-chisi. Endi yana qavs ichidagi daraja bilan qavs tashqaridagi daraja bir-biriga ko'payadi. X ni nechinchi darajasi bo'ladi? 3 la qisqarsa minus 1 taqsim 5-chi darajasi barobar. 2 bilan 8 qisqarsa 4 bo'ladi. X ni minus 4 taqsim 5-chisi bo'ladi. Demak, bu yerda mana shunday tenglik ko'rib qoldik. Buni qanday qilib ishlaymiz? Mana bu minuslarni tashab yuborsangiz bo'ladi va mana 5 larni tashab yuborsangiz bo'ladi. Shunda x ni birinchisi barobar x ni 4-chisiga. Tushunarli bo'ldimi? Agarda tushunarli bo'lmagan bo'lsa, keling batafsil gaplashaylik. Minuslariga tashab yuborsangiz bo'ladi deb aytdim. Bu oddiy, tushunarli, lekin 5 lar nima uchun tashab yuborilyapti? Sababi mahrajda bo'lganligi uchun. Bu 5-chi darajali ildizda x barobar bunisi esa 5-chi darajali ildizda x ni 4-chisi degani. Demak, biza ikkala tomonni 5-chi darajaga ko'tarib yuborsak bo'lar ekan. Shunda 5-chi darajali ildiz bilan daraja, 5-chi darajali ildiz bilan daraja qisqarsa, mana bunday ko'rinishga kelib qolasiz. Birini o'tkazib yuborsak, yo bo'lmasam ikkala tomonni x ga bo'lib yuboramiz. Bu x bilan qisqaradi. Shunda
tenglikni chap tomonida 1 qoladi, o'ng tomonida esa asoslar bir xil bo'lsa, bo'lishda darajalari ayriladi. 4 dan 1 ni ayirib yuborsangiz, x ni 3-chi darajasi qoladi. Endi qarang, hozir bo'lib yuborar ekanmiz, biz x teng emas 0 degan shartni olib ketishimiz kerak, sababi mana bu maxrajda berilishda x maxrajda turibdi. Maxrajda bo'lganligi uchun 0 ga teng emas. Ikkala tomondan kubinch darajali ildiz olib yuborsangiz, kubinch darajali ildiz bilan daraja qisqarib 1 teng x bo'lib qoladi. Mana javobimiz chiqdi. X ni qiymati 1 ga teng bo'lsa, tenglama o'rinli bo'ladi. Mana 4-chi savolga ham yetib keldik. Savolni mana chiqaryapmiz. Demak, savolimizda aytayapti, ifodani soddalashtiring deyapti. Keling, shunday yo'lini aytib o'taman. Sizga bu yo'l ishlanish yo'li juda ham qo'l keladi. Mana shu ko'rib turgan barcha gradislarimizni hammasini 45 gradusdan iloji boricha pasaytirib olishga harakat qilaylik va doimo 90 ga karrali qilib nimadir qo'shaylik yoki nimadir ayiraylik. Keling, boshlaylik, misol ishlashdi. Mana buni tanginisini tanginus 100 ni, tanginus 90 gradus, plus 10 gradus desam bo'ladi. Mana 90 ga karrali bo'ldi, bir marta karrali bo'ldi-da, 90 plus 10 bo'lyapti. Sinusni ham xuddi shunday qilsak bo'ladi. Ya'ni 540 minus 30. 540 90 ga karrali 6 marta. Sinus 6 ko'paytirilgan 90 gradus minusdan 10 gradus. Çünkü 6 ni 90 ga ko'paytirsangiz 540 bo'ladi. 540 dan 10 gradusni ayirib yuboradigan bo'lsalaringiz 530 ga kelib qolasizlar. Buni ham xuddi shunday qilib olamiz. Sezganingizdek 630 desam bo'ladimi mana shuni? Demak, sinus 630 bo'lish uchun 7 ko'paytirilgan 90 gradus 630 bo'ldi, qarang, va shunga 10 gradus qo'shib qo'yishim kerak ekan. Bo'ldi mana. Endi qarang, hammasini 90 degan joyiga pi taqsim 2 qo'yib chiqamiz. Tangimiz pi taqsim 2 plus 10 gradus plus mana bu yerda ham 90 ni joyiga 10 90 ni joyiga pi taqsim 2 qo'yib chiqamiz. 6 ko'paytirilgan pi taqsim 2 minusdan 10 gradus taqsim 1 plus sinus 7 ko'paytirilgan pi taqsim 2 plus 10 gradus mana. Endi e'tibor bering, yaxshilab e'tibor bering. Maxrajda 2 qolganlari ismini o'zgartiradi. Maxrajda 2si bo'lmasa ismi o'zgarmaydi. Bu nima degani, qarang, mana bunda maxrajda 2 qoladi, qisqarmaydi, lekin bunda maxrajda 2 qolmaydi, qisqarib ketadi. Demak, qisqartirib yuboradigan bo'lsak, 6 bilan 2 ni shunday qisqartirib yuborsak, demak 3 qoladi mana bu yerda. 3, 3 pi. Endi birlik aylana bilan ishlaymiz. Bu yerda qarang, tanginus va sinus turibdi. Tanginus uchun bitta birlik aylana va sinus uchun bitta birlik aylana chizib olamiz. Sabab nima desa, sabab ishora aniqlashda. Mana bu tanginus uchun aylanamiz bo'lsin, bu sinus uchun aylanamiz bo'lsin. Plus plus minus minus choraklarda bu almashib keladi. Buni bilasiz. Demak, tanginus pi taqsim 2 deyapti. Maxrajda 2si bor. Ismini o'zgartiradi. İşara nima bo'ladi? Plus bo'ladimi yoki minus bo'ladimi? Buni mana bu yerda ko'ramiz. 90 mana bu yerda turibdi. Mana 90 plus 10. Plus 10 bu yerga o'tyapti. Demak, ikkinchi chorakka o'tib qolyapti. İkinci chorak manfiydan katanginus 10 gradus bo'lar ekan. Plus 3 pi bo'lyapti. 3 pi degani 2 pi da mana bu yerga aylanib bu yerga kelib qolasiz. 2 pi degani. Mana bir marta aylanib kelsangiz 2 pi bo'ladi. Mana bu yerga kelsak 3 pi mana shu yerda ekan. Demak, 3 pi dan 10 gradus ayrilyapti deb pay chiqamiz. İkinci chorak. İkinci choragimiz musbat, ismini o'zgartirmaydi. Sinus 10 gradus bo'ladi. Maxrajda 1 plus 1 plus qarang. Bu ismini o'zgartiradi. Ishora qanday bo'ladi? 90 dan 7 ta deyapti. Qarang. Siz doim mana bu yerdan harakatni boshlaysiz. Bitta mana 90 dan har bitta burchak shamiz 90 gradus, buni bilasizlar. Yana qaytib aylanib kelsalaringiz nechta 90 harakatlangan bo'lasiz? Nechta 90 ni bosib o'tgan bo'lasiz? Sezganingizdek 4 ta 90 ni bosib o'tgan bo'lasiz.
7.90 deyatdi. Yana 3.90 biz mana. Yana shu yerga kelib qoldik. 4.90 o'tdik. 5.90 bu yerga kelamiz. 6.90 bu yerga, 7.90 mana bu yerga kelamiz. Shunga 10 gradus qo'sh deyapti. Demak, 4-chi chorakka tushib qolar ekanmiz. Ishora manfiy bo'lyapti, ko'rib turibsiz. Mahrajda 2 bo'layotganligi uchun ismini o'zgartiradi. Ishora manfiydan kosinus 10 gradus bo'lib qoladi. Endi mana bu katanginusni kosinus 10 taqsim sinus 10 qilib yuboramiz. Davomini men mana bu yerdan ishlayapman. Davomi e'tibor bering, yaxshilab. Minus mana bu katanginusni kosinus 10 gradus mahrajda esa sinus 10 gradus va plus sinus 10 gradus surati mahrajda esa 1 minus kosinus 10 gradus. Bunday vaziyatda siz bir-biriga umumiy mahraj berib yuboring. Bunga 1 minus kosinus 10 gradusdan mana bunga esa sinus 10 gradusdan mahraj berib yuboring. Shunda mana bu sinus 10 gradusingiz har qaysiga ko'payadimi? Ham mana 1 bilan, ham mana bu minus kosinus 10 bilan ko'payadimi? Har qaysi bilan ko'paysa, siz minus kosinusni ko'paytiryapsiz. Ishora demak, bunga ko'paytirganingizda minus kosinus 10 bo'ladi. 1 ga ko'paytirganingizda, mana bunga ko'paytirganingizda esa ikkita minusingiz plus bo'lib ketib qoladi. Mana minus kosinus 10 ni minus kosinus 10 ga ko'paytiryapsiz. Plus bo'lib ketdi va kosinus kvadrat 10 bo'ladi. Buni ko'paytirib bo'ldik, endi buni plus sinus kvadrat 10 bo'ldi. Mahrajda esa sinus 10 gradus ko'paytirilgan mana bu 1 minus kosinus 10 gradus. Davom etamiz. Mana bu sizga nimani eslatyapti? 1 degani bu sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa 1. Demak 1 minus kosinus 10. 1 minus kosinus 10. 1 minus kosinus 10 gradus. Mahrajda esa sinus 10 gradus va ko'paytirilgan 1 minus kosinus 10 gradus. Suratdagi bilan mahrajdagini qisqartirib yuborsak, suratda 1 qoladi, mahrajda esa sinus 10 gradus qoladi. Keyingi savolga o'tamiz. Javobimiz 1 taqsim sinus 10 gradus. Mana ko'rib turganingizdek, 5-savolga ham yetib keldik. Savolni chiqaryapmiz mana. Bu misolimiz juda ham bir ajoyib misollar safiga kiradi. Nega desangiz, bu misolni ishlash uchun siz avval ildizlar mavzusidan irratsionallikdan qutqarishni ham chiroyli bilishingiz kerak bo'ladi. Chunki hozir mana shu joyda bir sir yashirilgan, ya'ni kaliti mana shu misolimizni kaliti yashirilgan. Sababi qarang, irratsionallikdan qutqaradigan bo'lsak bor-ku, mana bu nima yoki buni mahrajda deb o'ylasak-da 5-chi darajali ildizda 3 minus 2 ildiz osti 2 ni mahrajda desak-da, agar irratsionallikdan qutqaradigan bo'lsak, ya'ni biza 5-chi darajali ildizda 3 plus 2 ildiz osti 2 mahrajda esa 5-chi darajali ildizda 3 plus 2 ildiz osti 2 qiladigan bo'lsak, ya'ni shuni plusligiga ko'paytirib yuborar edik. Mana shunda qarang, suratni bunga ko'payadida o'zi bo'ladi 3 plus 2 ildiz osti 2. Mahrajni bitta yagona katta ildizga olib turib, ichkarini qisqa ko'paytirish formulasi a minus b a plus b yopib yuboradigan bo'lsak, a ni kvadrati minus b ni kvadrati bo'ladi. Shunda 3 ni kvadrati 9 bo'ladi. Buni kvadrati 1 bo'ladi. 9 dan 1 ni ayirsanglar, mahraji 1 bo'lib qoladi. Ko'ryapsizmi? Demak, buni mahrajda deb o'ylasak-da, irratsionallikdan qutqaradigan bo'lsak, buni berar ekan. Shunday qilib, 1 taqsim a ni bizlar irratsionallikdan qutqarsak, ya'ni qarang. Mana buni bizlar 5-chi darajali ildizda 3 plus 2 ildiz osti 2 ni beradi. Tushunyapsizmi? Ya'ni mana buni a deb oldik, mana shuni a deb oldik-da, ana shuni a deb olib 1 taqsim a qildik mana, xuddi mana bu singari. Irratsionallikdan qutqarganimizda buni berdi, mana buni berdi. Mana. Tushunyapsizmi? Demak, buni a deganimizdan keyin shuni joyiga a keltirib qo'yamiz, buni joyiga esa 1 taqsim a keltirib qo'yamiz. Shuna nima bo'ladi, qarang. Bu yerga keltirib qo'yadigan bo'lsak, 1 taqsim a bo'ladi va darajasida
x turibdi. X darajasi x. Minus minus. Mana buni a deb oldik. A ni darajasida mana x turibdi, qarang. Teng bo'lyapti 2 ga. Bu oddiy ko'rsatkichlar tenglab bo'lib qoldi. Hozir belgilash kiritib yana ishlab qo'yamiz, qarang. Buni har qaysiga tegishli qiladigan bo'lsak, 1 ni x-inchi darajasi baribir 1, a ni x-inchi darajasi a darajasida x minus a darajasida x teng bo'lyapti 2 ga. Buni mahrajda 1 bor desak-da, bunga a darajasida x dan mahraj berar ekanmiz. Shunda 1 ayrilgan, mana bu ko'payadigan bo'lsa, a darajasida x ni kvadrati bo'ladi. Taqsim a darajasida x bo'ldi, barobar 2. 2 ni mahrajda 1 bor desak-da, proporsiya qilib yuboradigan bo'lsak, 1 bunga ko'paygani bilan shuni o'zi 1 minus a darajasida x ni kvadrati bo'ladi. Teng bo'lyapti, 2 bunga ko'payapti. 2 ko'paytirilgan a darajasida x ni o'zi. Qavsga olsak ham bo'ladi, olmasak ham bo'ladi. A darajasida x ni endi t deb belgilash kiritib olsak, joy-joyiga keltirib qo'yadigan bo'lsak, qarang qanday ko'rinish bo'lib qoladi. 1 minus t keltirib qo'yapmiz, mana bu kvadrat bilan t kvadrat bo'lyapti. Teng bo'lyapti 2 ko'paytirilgan t ga. Hammasini bunday qilib o'tkazib tashaylik. T kvadrat plusdan 2t, mana bu 1imiz minusdan 1 barobar 0 bo'lib qoladi. Shunda qarang nima bo'ladi. Shunda diskriminant topadigan bo'lsak, buni 2 ning kvadrati 4 plus 4 a si yana 4 bo'ladi, 8. T 1 ni topadigan bo'lsak, minus 2 minus 2 ilzosida 2 taqsim 2 a bo'lishi kerak, mana shunday. Demak, buni biza alohida-alohida mahrajga oladigan bo'lsak, minus 1 minus ilzosida 2 bo'lib qoladi surat. T 2 ni topadigan bo'lsak, 2 pi plus minus 2 plus 2 ilzosida 2 taqsim 2 bo'ladi. Alohida-alohida mahraj qiladigan bo'lsak, ilzosida 2 minus 1 bo'ladi. Joyini almashtirdik-da. Xo'p, qarang, endi t ni joyiga keltirib qo'yamiz topganlarimizni. Qarang, yana davom ettiradigan bo'lsak, biz mana bu a ni biz bu bilan belgilagan edik. Yo, mana buni belgilagan edik. Bundan e'tibor bering, manfiy chiqmayapti. Manfiyni har qanday darajasi x daraja bo'ladimi yoki logaritmik trigonometrik daraja bo'ladimi? Har qanday darajasi manfiy bo'lmagandan keyin mana manfiy son emas, bu ham manfiy son emas, a deyapmiz. Manfiy bo'lmagan sonning, ya'ni musbat sonning har qanday darajasi baribir musbat bo'laveradi. Tushunyapsizmi? Bunisi ham musbat, demak a ham musbat. A ning har qanday darajasi ham musbat, t ham musbat. T musbat bo'lgandan keyin mana bu ko'rib turganingizdek manfiy. Demak, buni biz davom ettira olmaymiz. Mana bu teng bo'lmay qoladi. T 1 ga teng emas. Bu bo'sh to'plam buni. Lekin mana bu musbat chiqyapti. Buni davom ettirsak bo'ladi. Ya'ni t ni joyiga keltirib qo'ysak, a darajasida x barobar t ni joyiga ilzosida 2 minus 1 ni keltirib qo'ya olamiz. Shuni keltirishgagina haqqimiz bor, lekin buni keltirib qo'ya olmaymiz. Sababini aytdim. Endi buni keltirib qo'ysak, ilzosida 2 minus 1 ni keltirib qo'yapmiz. Joyiga keltirib qo'yamiz ana uni ham. A ni joyiga 5-inchi darajali ilzosida 5-inchi darajali ilzosida 3 5-inchi darajali ilzosida a ni bizar 3 minus 2 ilzosida 2 ni a deb belgilagan edik va shuni x-inchi darajasi ilzosida 2 minus 1 ga teng bo'lyapti. Endi qarang, mana bu 3 minus 2 ilzosida 2 ni 1 taqsim 5-inchi darajasi qiladigan bo'lsak ildizini va shuning ham x-inchi darajasi deydigan bo'lsak, shu teng bo'lyapti ilzosida 2 minus 1 ga. Mana bu ichkarini 2 abiga qo'yadigan bo'lsak, 2 abi bor edi, eslab bilsanglar, ya'ni 2 ko'paytirilgan a ni joyida 2 ilzosida 2 kechirasiz, b ni joyida esa 1. Demak,
Bunu kvadratı ve bunu kvadratı bana bu üçünü beriş gerek. İlizası ikini kvadrat iki, bunu kvadrat bir. Kuşsak bunu bira. Demek bu ilizası da iki minus birinin kvadratı de yani iken. Ve şunun ham bir taksın beşinci derecesi. Bu taksın beş bu poladı. Kupaytırsalarız. Kaos içindeki derece bulan kaos taşkarda derece kupaysa. Ve şunun ham x'incisi böyle yap. Bana bir örgü kiladı x. Ting böyle yaptı. İlizası da iki minus birinin birinci derecesiye. Mana bu derecelerini tenginleştirip yuvarsayız. Boladı. 2 taksın 5 x ting böyle yaptı 1'ye. Bunu makrajda 1 var desek de 5'ten kutuluş için 2 kere tamamını 5'ye kupaytırı yuvarışımız gerek. 2'den kutuluşumuz için 2 kere tamamını 2'ye bölüp yuvarışımız gerek. Şunu da kıskarıp getirdi. X ting böyle 5 taksın 2'ye ya ki 2 yarımge degen cevabımız çıkıp kalır eken. Bana 6. savolga ham yetib geldik. 6. savol ham juda ham ajoyib savollar safiga kiradi. Nega desangiz, mana berilishi sabab ozgina o'ylab, bir fikrlab topsak vaqtdan yutib qo'yadigan savollar safiga kiradi. Shu tenglamalar sistemasidagi x va y larni topishimiz kerak ekan. Yaxshilab diqqat qiling. İkita sonumuz bo'linyapti. Mana nimadir son so'rayapti. Makrajda ham nimadir son. Bo'linyapti, bir chiqyapti. Ko'paytmas 4 chiqyapti. Endi o'ylab ko'ring, qachon mana shu bo'linma 1 chiqadi? Qachonki bir-biriga teng bo'lib qolganda. Ya'ni x plus 1imiz teng bo'lganda y minus 3 ga, shunda bir xil sonlarni bo'lib yuborganingizda natija 1 chiqadi. Yoki oddiygina o'ylab o'tirmasdan makrajda 1 bor deb proporsiya qilib yuborsak ham sisteman tipa kısmıdan bana şu mananı olamız. Demek bize x plus 1'ni joyiga y minus 3'ni şunu alıp getirip getirip koysak bularken. Demek bir yerga keltirip koyamız. İkinci kısımda y minus 3 kupa yaptı. Yana y minus 3 teng bo'la yaptı 4'ge. Şundan ikkita bir xil narsa kupaysa bilasiz kvadrat bo'lib qoladi. Y minus 3'ni kvadrat. Teng bo'la yaptı 4'ge. 4'ge teng bo'la yaptı. Endi ikkala tomondan ildiz olib yuborsak, shunda ildiz bilan daraja qisqarsa, y minus 3 bir marta 2 ga teng bo'ladi. Y minus 3 bir marta minus 2 ga teng bo'ladi. Buni sababini bilasiz. Juft darajali ildizdan bir marta plus, bir marta minus chiqarish kerak. Minus 3 ni bu yoqqa plus qilib o'tkazib yuboradigan bo'lsak, y teng bo'ladi 2 qo'shuv 3, y teng bo'ladi 5 ga. Endi bunu bir yaka plus qilib o'tkazib yuborsak, minus 2 kutib oladi, 3 o'tdi bu yaka. Y teng bo'layapti 1 ga. Mana ikkita qiymat chiqdi. Bularni olib kelib turib, bu yerga keltirib qo'yishimiz kerak. Mana yerga keltirib qo'ysak, bunu keltirib qo'yadigan bo'lsak, shunda x plus 1 teng bo'layapti y joyiga 5. 5 ayro 3 2. 2 bo'lish uchun x'imiz 1 bo'lish kerak. Mana y 5 bo'lganda x'imiz 1 chiqdi. Y 1 bo'lganda x'imiz nima chiqardi qarang. Y 1 bo'lganda mana bu yerga 1 keltirib qo'yganimizda shunda x plus 1 teng bo'ladi 1 ayro 3 minus 2. Bu yoqqa minus o'tsa x teng bo'ladi minusdan 3. Demak 1 bo'lganda y'imiz x'imiz minus 3 chiqdi. Bilasiz, birinchi x yoziladi, nuqta virgul, keyin y yoziladi. Bu haqda ham siz xabaringiz bor. Demak, x ni birinchi yozadigan bo'lsak, x imiz 1 chiqqanda 1 bo'lganda x imiz 1 bo'lganda y imiz 5 bo'lgan, nuqta virgul 5. Va birlashmasi x imiz minus 3 bo'lganda y imiz esa shu vaqtda 1 ga teng bo'lgan. Mana. Mana javoblarimiz mana shu bo'ladi. Mana 7-chi savolga ham yetib keldik. 7-chi savolni mana bu yerdan ham chiqaryapmiz. E'tibor qiling. 7-chi savolda ifodani soddalashtirishimiz kerak ekan. Demak, daraja xossalaridan foydalanib bunday misollarni ishlab qo'yamiz. Demak, davom etamiz. E'tibor qiling. Mana bu ildiz ikkalasiga ham tegishli bo'lyapti, qarang. Shu sababdan biz buni A'ni 1 taqsim 2-si ko'paytirilgan b'ni minus 1-sining qavsdan tashqarida buni darajaga olib yozadigan bo'lsak 1 taqsim 3 qilib yozamiz. Ya'ni makrajida ko'paytirilgan A'ni 5 taqsim 6-si ko'paytirilgan b'ni 1 taqsim 2-si bo'ladi. Bunda ham xuddi shu narsa ikkalasiga ham tegishli bo'lganligi uchun minus 1 va b'ni 2 taqsim 3-sining
bir taqsim ikincisi qilib olamiz manaki. Endi har qaysisiga tegishli bo'ladigan bo'lsa darajalar, bunda ham xuddi shu narsa takrorlanayotgan bo'lsa, qaus ichidagi daraja bilan qaus tashqaridagi daraja ko'payadi. Shunda ko'payadigan bo'lsa 1 kara 1 1, 2 kara 3 imiz 6 bo'ladi. A ni 1 taqsim 6-inchisi bo'ladi. Va B ni minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, minus 1 taqsim 3-inchisi bo'ladi. Va davomini yozib qo'yamiz. A ni 5 taqsim 6-inchisi va B ni 1 taqsim 2-inchisi. Bunda ham xuddi shunday ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, a ni minus 1 taqsim 2-inchisi bo'ladi va b ni qarang, 2 bor-ku mana suratdagi. Ko'payar ekan, mana makhrajda 2 bilan qisqarib ketadi-da, suratda 1 qola, makhrajda 3 qola. 1 taqsim 3 qola maniki. Endi asoslar bir xil bo'lsa, ko'paytirishda darajalar qo'shiladigan bo'lsa, mana buni darajalari qo'shiladi va mana a ni darajalari qo'shiladi. Demak, men yagona a asosga oladigan bo'lsam, 1 taqsim 6 ga qo'sharkanman 5 taqsim 6 ni, ayirarkanman 1 taqsim 2 ni. Va ko'paytiraman. Yagona b asosga oladigan bo'lsam, minus 1 taqsim 3 qo'shilgan 1 taqsim 2 qo'shilgan 1 taqsim 3 tenglik. Mana bu darajalarni hisoblashtirib chiqyapman hozir. Endi yaxshilab e'tibor bering. 1 taqsim 6 ga 5 taqsim 6 ni qo'shar ekansiz, makhrajlari bir xil. Makhrajlari bir xil bo'lgandan keyin suratlari to'g'ridan to'g'ri qo'shiladi. Shunda 1 ga 5 ni qo'shsalaringiz 6 bo'ladi. 6 taqsim 6 bo'lib qolib 1 bo'ladi. 1 dan ayirsangiz 1 taqsim 2 ni, ya'ni 1 dan yarimni ayirsangiz yana yarim bo'lib qoladi. 1 taqsim 2 bo'lib qoladi. Ko'paytirilgan b ning bunda ham qarang, minus 1 taqsim 3 plus 1 taqsim 3 qisqarib ketadigan bo'lsa faqat 1 taqsim 2 qolar ekan. Demak, biz buni yagona darajaga yozsak bo'ladi. A ko'paytirilgan b qilib umumiy holatda 1 taqsim 2 qilib olsak bo'ladi, chunki darajalari bir xil. Demak, bu ildizni beradi mana bu daraja. Ildiz ostida AB degani. Mana javobi chiqdi. Mana navbatdagi 8-chi savolga ham yetib keldik. 8-chi savolda aytibdi, agar a-imiz 15 ga teng bo'lsa, mana shuni hisoblab chiqarishimiz talab qilinyapti. Demak, men birinchi ish qilayda suratini ishlab olay. Suratini ishlab olar ekanman, ko'rib turibsiz, arifmetik progressiya bo'lyapti. Arifmetik progressiya bo'lyapti, bir qo'shib borilyapti, qarang. 2 bo'lyapti, 2 ga 1 ni qo'shsangiz 3, keyingiz 4 va hokazo. A'imiz 15 ni mana bu yerga keltirib qo'ysak, 15 gacha bo'lgan sonlar qo'shilyapti. Shunda arifmetik progressiyani yig'indisi, chunki qo'shilyapti, yig'indisi qanday bo'ladi? A1 qo'shilgan A'in taqsim 2 ko'paytirilgan N bo'lib qoladi. Demak, bizlar A1ni ham nechiga teng ekanligini bilamiz, A'n da ham bilamiz, N da ham bilamiz. N 15 da bo'lyapti, chunki A'ni 15 degandan keyin 15 da xat qo'shilyapti. A1da joyiga 1, A'nda joyiga 15 taqsim 2 ko'paytirilgan 15. Shunda qarang, 1 ga 15 ni qo'shsam 16 bo'ladi. 16 ni 2 ga bo'lsam 8 bo'ladi. 8 ko'paytirilgan 15 bo'lib qolyapti. Ko'paytirib hisoblab qo'ymang, chunki buni kubi o'zi bo'lmaydi, katta son bo'lib ketib qoladi. Hozir bunga qarang, nima bo'lyapti. Bunga e'tibor bersak, bu geometrik progressiya bo'lyapti. Qayerdan bilyapmiz? Chunki mana buni 1 ko'paytirilgan desak, bunisi 2 ko'paytirilgan 225 bo'ladi. Ya'ni 1 ko'paytirilgan 225 quyidagicha bo'lyapti-da, 2 ko'paytirilgan 225, keyingisi 3 ko'paytirilgan 225 bo'ladi, keyingisi 4 ko'paytirilgan 225 bo'ladi. Mana nuqtachalar shu ma'noni beryapti. Va hokazo borib-borib plus 225 ko'paytirilgan 15 bo'ladi. Ko'paytirilgan 15. Yo, bu geometrik progressiya emas. Bu mana shunday bir ketma-ketlik bo'lyapti. Geometrik progressiyaga o'xshamayapti, chunki bir xil songa ko'payib bormayapti. Bu yerdan katta kalon qilib qavs qo'ysak-da, 225 ni qavsdan tashqariga chiqarib ketsak bo'ladi. 225 ni qavsdan tashqariga chiqarib ketadigan bo'lsak, qavs ichida 1 225 chiqib ketdi. 2 qoladi, 225 chiqib ketdi, 3 qoladi, 225 chiqib ketdi. Bu yerda ham va hokazo borib-borib 15 gacha boradi. 15 mana. Mana bu tomon suratni beryapti.
suratda mana bu natija chiqqan edi. Demak, mana qavsimiz suratni beryapti-da, qarang, 1 qo'shilgan 2 qo'shilgan 3 va hokazo qo'shilgan 15. Suratda ham shu gap edi. Demak, 225 ko'paytirilgan 8 kara 15 desek bo'ladi. Mana buni joyiga suratdan chiqqan natijani qo'yib yuboryapmiz. Demak, suratdan chiqqan natijamiz qavsidan 8 kara 15 chiqdi va shuning ham kubi bo'lar ekan. 8 ni 15 ni ko'paytirib kubga oshirishimiz kerak mana. Mahraj deysa mana bu narsa bo'ldi. Bu degani 225 degani 15 kara 9 degani. Yo 200 kechirasiz. 225 degani 15 ni kvadrati degani. 15 ni kvadrati ko'paytirilgan 8 ko'paytirilgan 15. Demak har qaysisiga tegishli bo'lsa 8 ni kubi ko'paytirilgan 15 ni kubi taqsim mana bu asoslar bir xil ko'payganda darajalar qo'shiladi-da 2 ga 1 ni qo'shsangiz 15 ni kubi bo'ladi va 8. Bular qisqaradi, asoslar bir xil bo'lsa bo'linganda darajalar ayriladi. 8 ni 3-chi darajasidan 1-chi darajasini ayirib yuborsangiz 2-chi darajasi qoladi. Bu 64 degani. Demak, mana 10-chi savolni berilishi. Bu savolda kamida mana shu yechimga ega bo'lish uchun a qanday qiymatlar olish kerak deyilgan. Hozir yana sizga savolni qayta o'qib beraman. Mana savolimizda quyidagicha deyapti. Mana savolni doskaga chiqardik. Savolimiz quyidagicha ekan. Mana men hozir savolni o'qib beraman. Tengsizlik hech bo'lmaganda, mana shu tengsizligimiz hech bo'lmaganda, hech bo'lmasa deyapti, qarang. Bitta ildizga ega bo'ladigan a ning barcha qiymatlarini topishimiz kerak ekan. Demak, mana bu yerga yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, x darajada, ya'ni ko'rsatkichli noma'lum bo'lib turibdi hozir. Ya'ni ko'rsatkichida noma'lum. Mana buni biz 2 ning kvadrati desak, 2 darajasida x ning kvadrati desak ham bo'ladimi? Chunki qavs ichidagi daraja bilan qavs tashqaridagi daraja bir-biriga ko'payadigan bo'lsa, mana bu holatga kelib qolasiz. Endi qarang, ayrilgan mana bu joyi 2 darajasida x ko'paytirilgan a desak, hech narsa o'zgarmaydi. A kvadrat minus a b turibdi, qarang. Mana buni a deb olsak, 2 darajasi x ni a deb olsak, a kvadrat minus a b. Mana bu formulaga o'xshamayaptimi? A kvadrat minus 2 a b. Faqat bunda x'i yo'q. 2 ko'paytiramiz va 2 ga bo'lib olamiz. A kvadrat minus 2 a b. Mana bu 2 plus b kvadrat, mana buni kvadrat. A kvadrat taqsim 4 bo'la. O'zimizdan qo'shdik, endi qo'shdikmi ayiramiz shuni. Minus a kvadrat taqsim 4. Qisqarib ketsa va mana bu ikkilar qisqarsa, orqadagi qadamga qaytib qolasiz. Davomi minus a plus 3 kichik yokting 0. Endi mana buni yopib oladigan bo'lsak, mana buni yoyilishi yopib oladigan bo'lsak, a minus b ning kvadrati kabi yopiladi. Demak, a ni joyida 2 darajasi x, b ni joyida esa a taqsim 2 ning kvadrati. Va davomi, mana bu davomi. Minus a ni kvadrat taqsim 4, minus a plus 3. Kichik yokting 0 bo'lyapti. Endi e'tibor qarating yaxshilab. Mana bu juft daraja. Demak, bundan hech qachon manfiy chiqmaydi, doim musbat bo'ladi. Kichik bo'lsin deyapti. Musbat bizlarga kerak emas. Demak, bu 0 bo'lib ketish kerak. 0 bo'lib ketish kerak. Demak, 0 bo'lish uchun mana bu a doim musbat bo'lish kerak. Ya'ni agar a ni joyiga siz manfiy son keltirib qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu yerda qo'shish bo'lib ketadi-da, yig'indi bo'lib ketadi-da, bu qavsimiz hech qachon 0 ga aylanmaydi. Demak, a doim 0 dan katta sonlar ekan. Tushunar bo'ldi. Agar a ni joyiga siz manfiy sonlar keltirib qo'yar ekansiz, mana bu ayirma hech qachon 0 ga aylanmaydi. Demak, a ni joyida doim 0 dan katta sonlar bo'lish kerak ekan. Bu 0 ga aylantirib yubordik, tasavvur qiling. Bu yo'q bo'lib ketdi, faqat bu qoladi. Bu 0 bo'lib ketgandan keyin buni ishlab olsak,
yechim chiqadi. Nega 0 ga aylantiryapmiz? Juft daraja musbat chiqargandan keyin 0 dan kichik bo'lish ehtimoli past bo'ladi. Shuning uchun buni yo'qotib yuboryapmiz. Tushunarli? Nima uchunligi? Demak, buni minus a ni kvadrat taqsim 4 minus a plus 3 ni kichik yoki teng 0 qilib ishlab olyapmiz va ikkala tomonni 4 ga ko'paytirib yuboramiz. Shunda minus a kvadrat minus 4 a plus 12 kichik yoki teng 0 bo'lyapti. Minus ga bo'lib yuborsak, davomini bu yerda yozaman. A ni kvadrati bo'ladi, plus dan 4 a bo'ladi va minus dan 12 bo'ladi, kichik yoki teng 0. Bir ildizi a1 6 va a2 imiz 2 chiqyapti. 6 kere 2 12, manfiydan 4 bo'lish kerak, mana minusdan 6. Demak, kvadrat uchxatga qo'yib yuborsak, a plus 6 ko'paytirilgan a minus 2 kichik yoki teng 0. Demak, 0 ga aylantiradigan qiymatlarni son o'qiga joylashtirsak, minus 6 ni va 2 ni diqqat qiling, 2 dan katta sonlarni ketirib qo'ysak, musbat, manfiy, musbat aylanib keladi. Endi biz 0 dan kichkina sonlarni olishimiz kerak. Mana bu yerga yechim deyapmiz. Va buni ham aytib ketganmiz. Buni aytganimiz sababini tushundingiz-a? Agar a ni joyiga siz 0 dan kichkina sonlarni keltirib qo'ysangiz, bu plus bo'lib ketib qoladi-da. Bu qavsimiz hech qachon 0 ga aylanmaydi. Bu yerga doim musbat sonlarni keltirib qo'yishingiz kerak. Demak, biz to'xtang, manfiyni ko'paytirib yuborsak, mana bu katta yoki teng bo'ladi. Mana bu katta yoki teng bo'la. Shunda bu emas, bu oralig' emas, kechirasiz, ozgina. Mana bu oraliq bo'ladi va mana bu oraliqlar bo'ladi. İkkita oraliq bo'ladi. Buni birlashtirib yuborsak, mana bu yerdan 0 va 0 dan bu yoqqa qarab ketamiz. Shunda 2 marta bo'yalgan mana shu joy bo'lib qoladi. 2 dan cheksizlikgacha 2 kiradimi, to'rtburchak qavsmi yoki aylana qavsmi desangiz, noqat'iy bo'lyapti. Shu sababdan to'rtburchak qavs qo'yamiz. Mana misolimizni yechimi. 11-savolimizda mana shunday bir ajoyib trigonometrik tenglama berilyapti. Kelinglar buni ham ishlab olamiz. Demak, boshladik. Mana bu cosinus x ni ichkariga ko'paytirib chiqaylik. Shunda 2 sinus kvadrat x, mana bunga tekkanim yo'q, plus buni o'zi ilzosti 3 plus 1 ko'paytirilgan. Buni ochib chiqadigan bo'lsak, cosinus kvadrat x minus sinus x ko'paytirilgan cosinus x bo'lib qoladi. Va barobar mana birni joyiga bizar sinus kvadrat x qo'shilgan cosinus kvadrat x qo'ysak bo'ladi. Chunki mana bu bizaga 1 deb beradi. Endi davom etamiz, qarang. Mana bu ilzosti 3 plus 1 ni ham har qaysiga ko'paytirib chiqamiz. Har qaysiga ko'paytirib chiqar ekanmiz, e'tibor bering. Mana bunga ko'paytirganimizda bor-ku, quyidagicha bo'la, qarang. 2 ko'paytirilgan sinus kvadrat x plus ildizosti 3 plus 1 ni ko'paytiryapmiz cosinus kvadrat x ga. Va minusi bor mana, ildizosti 3 plus 1 ni ko'paytirar ekanmiz, mana bu sinus x ko'paygan cosinus x ga. Menimcha tushunarli bo'lyapti, teng bo'lyapti sinus kvadrat x qo'shilgan cosinus kvadrat x. Endi qarang, mana buni har qaysisiga ochib chiqadigan bo'lsak, shunda 2 sinus kvadrat x plus ildizosti 3 cosinus kvadrat x bo'ladi va plus 1 ga ko'paytirsangiz cosinus kvadrat x bo'ladi. Va buni o'zi minus ildizosti 3 plus 1 sinus x ko'paygan cosinus x barobar bo'lyapti sinus kvadrat x plus cosinus kvadrat x ga. Bu yerda ham cosinus kvadrat x bor, bu yerda ham cosinus kvadrat x bor. Qisqartirib yuboradigan bo'lsak, va qarang, hammasida sinus kvadrat x, cosinus kvadrat x, sinus x, cosinus x, sinus kvadrat x turibdi. Demak, bizlar mana buni yo'q qilib yuborishimiz uchun cosinus kvadrat x ga bo'lib yuborishimiz kerak. Ikkala tomonni ham bo'lib yuboryapmiz. Ikkala tomonni ham bo'lar ekanmiz, har qaysisini cosinus kvadrat x ga bo'lib chiqishimiz kerak ekan. Shunda tanginus x ga kelib qolamizda cosinus kvadrat x. Mana bu ham cosinus kvadrat x ga bo'lindi. Endi qarang. Mana bu qisqarib ketadi. Sinus taqsim cosinus bu tanginusni beradi. 2 tanginus kvadrati bo'lganligi uchun davomini
pastaga yozaveramiz. Mayli. 2 ko'paytirilgan. Mana kvadrati bo'lganligi uchun bilganingizdek tangeniz kvadrat x bo'ladi. Va plus 3 ilzosda 3. Va mana bu minus ilzosda 3 plus 1 ko'paytirilgan. Kosinus x bilan bittasi qisqarsa, sinus taqsim kosinus bu tangeniz x ni beradi. Barobar mana bu yerda ham sinus taqsim kosinus tangeniz deb beradi. Kvadrati bo'lganligi uchun tangeniz kvadrat x bo'ladi. Buni bu yoqqa minus qilib o'tkazib yuborsak, tenglikni chap tomoniga, mana bu kutib oladigan bo'lsa, bu bilan hisoblashadi-da, 2 ta tangeniz kvadrat x dan bu ayirishib o'tadi-ku, shunda bittasi qoladi. Bittasi qolgandan keyin quyidagicha bo'lib qoladi, qarang. Tangeniz kvadrat x dan bu ayrilyapti. Demak, davomi. Xo'p, tangeniz kvadrat x ni o'zi bo'ladi va mana bu joyi qarang. Har qaysiga ochib chiqsak ham bo'ladi yoki quyidagicha yozsak ham bo'ladi. Plus ilzosda 3 minus ilzosda 3 plus dan 1 tangeniz x barobar 0 qilib. Tushunarlar, bu o'tib ketdi, joyida 0 qolyapti. Endi tangeniz x ni men t deb belgilasam, t deb belgilasamda joyiga keltirib qo'ysam t ni davomi quyidagicha bo'ladi. T kvadrat plus ilzosda 3 xo'p minus minus qavs ichida ilzosda 3 plus 1 va tangeniz x ni joyiga t barobar 0 bo'lyapti. Bundan diskriminant topsalaringiz quyidagicha bo'ladi, qarang. Mana buni ixchamlab yozib olaylik. T kvadrat minus ilzosda 3 plusdan 1 t plus ilzosda 3 teng bo'lyapti 0 ga. B ni joyida mana bu kelyapti hozir. Diskriminant b kvadrat buni kvadrat. Birdan kvadratga oshirib yozsak 3 plus 2 ilzosda 3 plus 1 minus mana bu 4 as bo'ladi ilzosda 3. Bu qarang, plus 2 ta ilzosda 3 minus 4 ta ilzosda 3. Minus 2 ta ilzosda 3 bo'lar-ku, mana buni minusdan kvadrati deganida mana bu diskriminantimiz ilzosda 3 minus 1 ni kvadrat bo'ladi. Yoyib chiqing erinmasdan mana bu ko'rinishga kelib qolasiz. Ya'ni mana bu ikkalasini hisoblashtirganingizdagi minus 2 ilzosda 3 ga kelib qolasiz. Qarang, endi t 1 ni topar ekanmiz. Ilzosda 3 plus 1 minus ilzosda d bo'ladi. Minus ta'sir qildirib yozsam, minus ilzosda 3 plus 1. Taqsim 2a bo'lish kerak, 2 ning o'zi. Ilzosda 3 lar qisqarib ketsa 1 bo'ladi. Keyingi tekki yechim b plus ilzosda d bo'ladi. Mana buni o'zi ildiz bilan qisqaratdagin kvadrati ilzosda 3 minus 1 taqsim 2 bo'ladi. Shunda bular qisqarsa, ilzosda 3 ga yana ilzosda 3 qo'ysangiz 2 ilzosda 3, 2 ga bo'lsangiz ilzosda 3 ni o'zi. Endi tangeniz x bir marta 1 ga teng bo'lar ekan, tangeniz x bir marta ilzosda 3 ga teng bo'lar ekan. Keling, mana shuni tepparoqda o'chirib yozadigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi, qarang. Menga endi mana bu tepalar kerak emas. Qarang. Xo'p. Tangeniz x ning t bo'lyapti. Tangeniz x teng bo'lyapti. Demak, t ni joyiga 2 ta qiymat chiqdi. T1imiz 1 chiqdi, T2imiz ilzosda 3 chiqdi. Tangeniz x ni 1 ga tenglashtirsak, x 45 gradusda. 45 gradusda 1 ni oladi, ya'ni pi taqsim 4 plus davri pn qo'shib qo'yishimiz kerak. Ikkinchi ildizi esa tangeniz x imiz ikkinchi ilzosda 3 ga teng bo'lib qoldi. Mana ilzosda 3 x 60 gradus ilzosda 3 ga teng bo'ladi. 60 gradusimiz pi taqsim 3 degani davri pn. Mana bu ikkalasini bir qilingan javobimiz javob bo'ladi. Savollarni ishlashda davom etamiz. Ko'p burchagimiz bor ekan. Ko'p burchagimizning tomonlarining uzunliklari ayirmasi 3 ga teng bo'lar ekan. Perimetri esa 258 ga teng, eng katta tomonning uzunligi 38 ga teng ekan. Mana hozir men qanday shaklni chizdim? Uchburchak. Mana bu esa to'rtburchak. Mana bu 6 burchak. 6 burchak. Ko'p burchak deyapti. Demak, biz buni nechta tomoni borligini bilmaymiz.
Mana shunday ko'p ekan, tomonlar juda ham va hokazo tomonlar ketar ekan. Mana buni birinchi tomoni, ikkinchi tomoni va hokazo. Mana bu oxirgi n-inchi tomoni desak, bizga aytayapti, tomonlarining uzunliklari ayirmasi 3ga teng. D-ni 3ga teng deb beryapti. Va eng uzun tomonini beryapti, AN-ni 38ga teng deyapti. Perimetri 258 ga teng deb beryapti. A perimetr degandan keyin perimetr bu tomonlari uzunliklari yig'indisimi A1 plus A2 plus va hokazo plus AN. Bu yig'indi arifmetik progressiyaga aylantirib yuboradigan bo'lsak perimetrni S teng bo'ladi A1 plus AN taqsim 2 ko'paytirilgan N. Bizdan mana shu N so'ralyapti. Ya'ni nechta tomonga ega mana shu ko'p burchagimiz. Tomonlar sonini topishimiz kerak ekan. Endi AN'ni topish formulasi bilasiz. AN barobar A1 plus N minus 1 ko'paytirilgan D degan. AN'ni joyiga 38, A1'ni bilmaymiz nimaga teng ekanligini. N minus 1 ko'paytirilgan D'ni joyiga 3. Mana shunday tenglik kelib chiqadi. Endi qarang, bu yerdan 3 ni har qaysiga ko'paytirib yuborsak, 38 barobar A1 plus 3N minus 3 bo'lib qoladi. Minus 3 ni bu yerga plus qilib o'tkazib yuborsak, 41 teng A1 plus 3N bo'lib qoladi. Mana buni eslab qolishimiz kerak. Endi bundan ham xuddi shunday tenglik hosil qilib olamiz. Ya'ni SN mana bu S ni joyiga perimetr ana bu qiymatni keltirib qo'yamiz. 258 barobar A1'ni bilmaymiz nima teng ekanligini. AN 38 ga teng ekanligini bilamiz. Taqsim 2 ko'paytirilgan N. Bizaga N kerak-ku. Mana bu yerdan A1'ni topamizda, A1'ni topib N ga bog'langanligini mana bu yerga keltirib qo'yamiz. Shunda 41 ayrilgan 3N barobar A1 bo'lib qoladi. Mana shu N ga bog'langanini bu yerga keltirib qo'yamiz. Shunda qarang 258 barobar 41 minus 3n plus 38 taqsim 2 ko'paygan n bo'lyapti. Endi yaxshilab e'tibor bering. 258 barobar 41 ga 38 ni qo'shsak 79 minus 3n ko'paytirilgan n taqsim 2. Mana shu joyida bir ish qilib ketishimiz kerak. N ni topishimiz kerak-ku. Hozir buni mana bu 2 ni mana bu 2 ni bu yoqqa ko'paytirib, buni ochib chiqib, diskriminant topib, yo bo'lmasam, har xil nima deydi, vitlarni qo'llab topadigan bo'lsak, anchagina ishimiz qiyinlashib ketadi. Mana shu joyga kelganda javoblardan keting. Ya'ni har bitta javobni endi joyiga keltirib qo'yingda, hisob-kitob qilib ko'ring. Agar mana shu yerga javobni keltirib qo'ygan qiymatingiz 258 ni bersa, hisob-kitob qilganingiz. Demak, n o'shanga teng bo'ladi. Tushunyapsizmi? Demak, javoblarini o'qib beraman sizga, nechinchi ekanligini. Javoblarda aytayapti, mana hozir biz 12-chi savolni ishlayapmiz. Javoblarda 9 ga teng, 10 ga teng, 6 ga va 12 ga teng. 9, 10 javoblar qarang. 9 10, 6 va 12. Qaysi biri to'g'ri? A, B, C, D aytaylikda. Mana shunday berilgan. 9, 10, 6 va 12. Men mana bu yerga 9 ni keltirib qo'ysam 27 bo'ladi. 27. Lekin undan oldin o'ylashim kerak. 9 keltirib qo'yapman. Bu 2 bilan 9 qisqarmaydi-ku. Mana bu 9 ga bo'linadimi degan savol qo'yishim kerak. 258 9 ga bo'linmaydi. Bo'linmaydi. Demak, 9 degan javob chiqib ketadi. Demak, keyingi sonni keltirib qo'yaman. 10 ni keltirib qo'ysam, 10 ni keltirib qo'ysam 30. 59 dan qarang. 79 dan 30 ni ayirsam, n ni joyiga 10 keltirsam 30 bo'layapti-da. Shunda 49 bo'ladi. 49 ni 5 ga ko'paytirib, ya'ni mana bu yerga 10 ni keltirsangiz 2 bilan qisqarib 5 bo'ladi-da. 49 chiqyapti bundan. 49 5 ga ko'paytirib buni chiqara olmaysiz. Ya'ni bu ham javob bo'lmaydi. Endi 6 ni keltirib qo'yamiz mana bu yerga. 18 bo'ladi. 6 * 3 18.
Demek 79'dan 18'de ayırsak 61 bo'ladi. 61 bir yerga 6 ni keltirsak 6 bilan nima 2 qisqaratda 3 61 ni 3 ga ko'paytirib buni chiqara olmaysiz. Bu ham bo'lmaydi. Endi faqat bitta mana shu javobimiz qolyapti. 12 ni keltirsak 36 bo'ladi, qarang. Shuni hisob kitob qilib ko'ramiz. Mana shu yerga 12 keltirib hisob kitob qilib ko'ramiz, qarang. 79 ayrilgan 3 kere 12 36 ko'paytirilgan 6 desam maylimi? Çünkü mana bu yerga 12 keltiryapmiz. 12 bilan 2 qisqaryapti-da 6 qolyapti. Buni ayiradigan bo'lsak 3 7 dan 3 ni ayirsak, demak 4 43 ko'paytirilgan 6. Mana qarang, 258 beradi. Javobimiz bu ekan. Aytmoqchi bo'lganim, ya'ni 12 ekan-da, javob 12. Siz mana bunday ko'paytirib, qisqa ko'paytirish siz bamda ko'paytirib, diskriminant topib, x1, x2 ni topib, qiynalib o'tirganingizcha, birdan sonlarni keltirib, hisob-kitob qilib topsangiz afzalroq bo'ladi. 14-savolimizni mana doskaga chiqardik. Demak, mana shu yig'indini shunda hisoblar ekanmiz. Shuni hisoblab chiqarganimizdagi natijani 40% ni topishimiz kerak ekan. 40% ni topishimiz kerak ekan. Qarang, men buni barobar x desam-da, agar va ko'pincha darajali ildizda bo'lganligi uchun ikkala tomonni kubga ko'tarib yuborsam. Shunda bundan oldin men bir nimani aytib o'tmoqchiman. Ya'ni mana bu narsani biz a deb olsak, mana bu narsani biz b deb olsak, a ko'paytirilgan b nima bo'ladi? Bu degani ikkalasini ham ildizi bir xil bo'lganligi uchun yagona bitta darajali ildizga oldim va ichkarida ko'paytiryapman o'zlarini. Mana bu bilan buni ko'paytiryapman. 20-14 ildizasida 2. Endi yaxshilab qarasanglar, bitta plus ko'payapti, bitta minusga. Demak, qisqa ko'paytirish formulasidan foydalanib, ko'pincha darajali ildizni ostida yopib olsak bo'ladi. Yopib olar ekamiz, 20 ning kvadrati minus 14 ning kvadrati ko'paygan 2 bo'ladi. 2 dagi ildiz bilan kvadrat qisqaradi-da. Shunda qarang, ko'pincha darajali ildiz ostida 20 ning kvadrati 400 bo'ladi. Minus 196 bo'ladi. Mana bu. Va 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bundan natija 12 ning x1 dirda 18 19 9 1 dirda 392 bo'ladi. Bundan qarang, 392 kechirasizmi? 8. 2 bo'ladi. 400 dan 392 ni ayirsak 8 bo'ladi. Ko'pincha darajali ildiz ostiga 8. Bundan 2 chiqadi. Demak, mana shu a bilan b ni ko'paytmasa 2 ga teng ekan. 2 ga teng ekan. Endi agar darajalari yo'q bo'lsa, ya'ni mana ko'pincha ildizlari bo'lmasa, ko'pincha darajali ildizlari bo'lmasa, qo'shganimizda nima bo'ladi? Qo'shganimizda 20 plus 14 ildiz ostida 2 qo'shilgan, 20 minus 14 ildiz ostida 2. Endi ildizlari yo'qda, qo'shganimizda bular qisqaratda 20 20 ni qo'shib yuborsanglar 40 degan natija olasizlar. Endi qarang, nima qilamiz? Buni yoyib yuborar ekanmiz. A qo'shuv B ning ko'pincha darajali ildizida kechirasizlar. A qo'shuv B ning darajasi 3-chi daraja. Qisqa ko'paytirish formulasiga asosan A qo'shilgan B ning 3-chi darajasi quyidagicha yoyiladi. A ni 3-chisi plus B ni 3-chisi plus 3 ko'paytirilgan AB va A qo'shilgan B. Mana shu shaklda yoyiladi. Ana endi biz buni ildiz yo'g'i edi bu, ildiz yo'g'i. Ya'ni mana bu yerga qo'yib yubormasligimiz kerak. Ya'ni ko'pincha darajalari desak to'g'riroq bo'ladi. Chunki ko'pincha darajalar bo'lsa, ildiz bilan ko'pincha darajali ildiz bilan darajasi qisqaratda o'zlari qoladi, ya'ni ichkarisi qoladi. Demak, mana bu joy bizaga mana gaplashib o'tganimizdek 40 deb berar ekan. Mana bu ko'paytmaysa mana topdik ko'paytma a ko'paytirilgan b mana 2 ga teng bo'lib qolar ekan. Endi mana yig'indi a qo'shuv b. A qo'shuv b ni biz dastavval a qo'shuv b x ga teng edi. Demak, bu x ga teng ekan. Tushunyapsizmi? Shuni o'zi yana x ni kubiga teng bo'lib qoladi. Mana bu x ni buni kubinchi darajani yoyib yuborganimiz x ni kubiga teng bo'lib qolyapti.
Demek, bana bunu joyiga, yani A kub plus B kub joyiga, men 40 getirip koyaman, plus 2 kere 3, 6. Bunu joyiga ise, x getirip koyaman. Çünkü A qo'shilgan B dastavval x ga teng bo'lgan. Keyin kubga ko'targanmiz. X ni kubi. Hammasini bu tomonga o'tkazib yuboraman. Shunda x ni kubi minus 6x minus 40 barobar 0 bo'ladi. Shunda nima qo'ysak, x ni joyiga nima qo'ysak, bular hisoblashib 0 ga aylanib ketadi deb o'ylaymiz. X ni joyiga biz 4 qo'ysak 64 bo'ladi. Ko'paytiradigan bo'lsak 6 kere 4 24 64 minusdan. Demak x'imiz 4 chiqar ekan. X'imiz 4 chiqar ekan. Buni yana quyidagicha topsak bo'ladi. X ni kubi minus 6x minus 40 ni Bezo teoremasiga asosan buni bu yerga minus qilib o'tkazsak va mana bunga bo'lib yuborsak, mana shuni bo'lib yuborsak keyingi ildizlarni topishimiz mumkin bo'ladi, qarang. X kub yuqorish uchun x kvadratdan beramiz, x kub bo'ladi. Ayirib yuboramiz. Va minus 4x kvadrat bo'ladi. Ayirib yuborganimizda bu plus 4x kvadrat bo'lib ketib qoladi, minus ta'sir etadi mana bu. Va mana bu davomini yozishimiz kerak. Minus 6x minus 40. 4x kvadrat qisqarish uchun plus 4x dan berishimiz kerak. Shunda har qaysi ko'payadida 4x kvadrat minus 4x bo'ladi. Yo'q. 16 minusdan 16 x bo'lar ekan. Ayirib yuboramiz, bular qisqarib ketadi. Minus 6x plus 16x bo'ladi-da 10x bo'lib qoladi. Minusdan 40. Endi 10 tadan beradigan bo'lsak, bu yana 10x minusdan 40 bo'lib, ayirganimizda 0 ga teng bo'ladi. Mana bu diskrimina topadigan bo'lsak, bundan mana bu joydan demak 16 minusdan 40 teng bo'ladi, ya'ni minusdan 24 ga. Diskriminant manfiy chiqsa, ildizi yo'q degan. Bo'ldi, buni bitta ildizi bor ekan, faqatgina u ham bo'lsa 4 ga teng ekan. Keyingi ildizi yo'q bo'layapti, chunki diskriminant 0 dan kichkina chiqyapti. Endi qarang, biz x teng 4 ni topdik, shuni 40% ni topasan deyapti bizga. 4 ni 100% deb oladigan bo'lsak, 40% ni nimaga teng deymiz? Va buni bu yoqqa ko'paytiramiz, buni bu yoqqa proporsiya qilib yuboramiz. Shunda 160 barobar 100 ko'paygan x bo'lyapti. Ikkala tomon 100 ga bo'lib yuborsak 1.6 ga x'imiz teng bo'lib qolar ekan. Javob savolda ozgina kamchilik borligini aytib o'taman. Sababi savolda qarang, yig'indining 40% ga teng bo'lgan x sonni toping. Mana shu yig'indidan chiqqan javobni 40% ga teng bo'lgan sonimiz mana bu. Agar savolni biroz boshqacha berganda edi, to'g'ri bo'lar edi. Ya'ni qandaydir sonimiz bor. Mana shu qandaydir sonimizning 40% mana shundan chiqadigan natijaga teng deganda edi, bu boshqa gap bo'lardi. Tushunyapsizmi? Hozir savol ozgina xato ketgan. Mana shu chiqqan javobning 40% ni topasan kabi savol berilgan. Mana shu yig'indidan chiqqan natija nimaga teng bo'ladi kabi savol berilgan. Aslida esa qandaydir sonning 40% ga yig'indi teng bo'lsa, shu sonni toping deb savol berganda edi. Nur ustiga alo nur bo'lardi. Hozir bu yerda savol xato. Demak, qandaydir sonning 40% shuni 40% teng bo'lyapti. Chiqargan natija 4 ga. Shunda shu sonni o'zini topmoqchi ekanmiz. 0.10 dan 4 a ni 4 ga tenglashtiramiz. Bu 4 taqsim 10 degani. Buni maxrajda bir bor deb proporsiya qilib yuborsak, 4 larni o'rtashsak bo'ladi. A imiz 10 chiqadi. Javob shunda 10 bo'ladi. Savol agar mana shu tarzda berilsa. Lekin hozirgi savol xato. Mana bu hozir doskaga chiqqan savolimizga yaxshilab e'tibor bering. I kubi mana bu ikkita sonning m va n sonlarining i kubi 3 ga teng ekan. Bu degani m ni tarkibida ham 3 bor degani, n ni tarkibida ham 3 bor degani. Ikkalasida ham 3 qatnashyapti degani. Endi
Bize bunu yana devam ettirişimiz gerek. Çünkü ikup ikkalasida borlarining en küçük derecesi olinadi. E'tibor qiling, 2m ayrılgan n. Demek bunu ikkilanganidan bunu ayırganimizda 3'ni berish gerek. Yani yaxshilab e'tibor bering. Agar qaysidirini tarkibida 2 bo'lsa, ikubda o'sha 2 olinmaydi yoki 5 bo'lsa yoki 10 bo'lsa. Diqqat qiling. 2 ga ko'paytiryapmiz. Shunda 18 desak buni. Yo qarang. M ni bizlar 6 desakda, buni 9 desak, chunki nima uchun 6 va 9 tanlayapmiz? Sababi ikkalasini ham tarkibida 3 qatnashgan mana. Va 2 ga 6 ni ko'paytirsak 12, 9 daersak 3 deb beryapti. Mana shu tenglik bajarilyapti. Demak, M ni bizlar yana tarkibida 2 bor va buni tarkibida 3 bor desakda, M ni 6 ga tenglashtiramiz, N ni esa 9 ga tenglashtiramiz. Javobimiz 6 va 9 chiqadi. Mana bizga quyidagicha ko'rinishda logaritmik tenglama berilyapti. Mana shu tenglamani ildizlari yig'indisini topish talab qilinyapti. Bu yerda ildiz kelgan nihoyatda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Hozir ildiz kelgandan keyin bu juft darajali ildiz, bundan hech qachon manfiy chiqmaydi. Doim bundan musbat chiqadi deyapmiz. Ko'paytiryapmiz bunga va manfiy son chiqaryapmiz. Demak, mana bu bizga uchun manfiy bo'lsa, musbatni ko'paytirganingizda manfiyga natija manfiydan chiqadi. Bu manfiy bo'lish kerak. Manfiy bo'lish uchun asosga qaryapmiz birdan katta. Demak, ko'rsatkich 0 1 oralig'ida bo'lish kerak. Shundagina mana bu logaritmdan chiqqan natija manfiy chiqadi. Endi 0 1 oralig'ida bo'lgandan keyin buni ko'rsatkichi birdan katta, bu 0 1 oralig'ida bo'lgandan keyin bu logaritm ham manfiy chiqadi. Va manfiy chiqqandan keyin mana buni minusni plus qilib yuboradi. Shu sababli aniqlanish sohasini olish shart emas. Mana shuni o'zi hammasiga yetarli bo'ladi. Endi biz x asosida logaritmni ko'ryapmiz va 2 asosida logaritmni ko'ryapmiz. Mana bu yerda 4 ni ko'ryapmiz, bu yerda esa 2 ni. Mana bu yerdagi 4 ni 2 ga keltirib olamiz. Ya'ni 2 ni kvadrat qilib olamiz. Va mana bu kvadratni oldinga tashlasak bo'ladi. Oldinga tashladik mana. Endi asos bilan ko'rsatkichni, mana shu 2 ko'rsatkichini o'zgartirar ekanmiz, ya'ni joyini almashtirar ekanmiz, 1 taqsim qilib almashtirishimiz kerak bo'ladi. Qarang, ildiz ostida 2 ayrilgan 2 ko'paytirilgan 1 taqsim logaritm 2 asos ko'ra x. Hozir nima qildik? Ko'rsatkich bilan asosni joyini o'zgartirdik. Shuni evaziga 1 taqsim qilib oldik. Ko'paytirilgan logaritm 2 asos ko'ra x barobar minus 2 ildiz ostida 3. Endi bu yerda logaritm 2 asos ko'ra x ni maxrajda ko'ryapsiz, bu yerda esa suratda. Biz logaritm 2 asos ko'ra x ni qandaydir t harfi bilan belgilaymiz. Mana bu ildiz albatta hammasiga tegishli. Shunda 2 ayrilgan 2 taqsim bu yerga t keltirib qo'yapmiz. Ildizda ko'paytirilgan bu ham t barobar minus 2 ildiz ostida 3. Endi ikkala tomonni kvadratga oshirib ishlashimiz kerak. Sababi mana bu ildizlardan qutulishimiz kerak. Bu ildiz va mana bu ildizlardan. Shunda kvadrat bunga tegishli bo'lganida ildiz bilan qisqarib ketadi. Bunga tegishli bo'lganida esa t ni kvadrati bo'ladi. Maxraj bersam t dan 2t minus 2 taqsim t. O'zi bo'lib qoladi, ildizi ketdi. Bunda esa t ni kvadrati bo'lib qoladi. Barobar. Bunga tegishli bo'lganda minusni yo'qotadi. 2 ni kvadrati 4. Ildizga tegishli bo'lganda qisqarib 3. 4 kara 3 12. T bilan ildiz bitta t qisqaradigan bo'lsa, daraja. Daraja qisqaradigan bo'lsa, shunda 2t minus 2 ko'paytirilgan t teng bo'layap 12 ga. Har qaysiga ochib chiqamiz. 2t kvadrat minus 2t
minus 12 bunu bir dakika minus kubut kızdık teyin 0 ve hamasını 2'ye bölüp yubaramız. Şunda t kvadrat minus t minustan 2'ye bulsak 6 0 bölü yaptı. Şimdi 3 ve 2 3 kere 2 6'ını bir adı plüsten 1 bölüş gerek bana bunda minus. T1 3 çıktı T2'miz ise minustan 2 çıktı. Biz logarifm 2 asus kukura x'ni t'de belgilegen edik. Bizden sonra mı yaptı t'ni topdi. Bizden x'ni topiş talep kılını yaptı. Demek ki logarifm 2 asos kukura x'ni 1 madde t'ni 1 çıkan kıymeti getirginleştir ama 3'ke. 1 madde ise 2 çıkan kıymeti getirginleştir ama minus 2'ye. Bana bu belgilegenimizdi. Dinleştireyimiz. Hamunga, hamunga. Şunda 2'nin derecesi x keting. Demek 2'nin derecesi 3, 8 buladı. 2'nin derecesi x keting buladı. X ting 2'nin minus 2'ncisi. Bu 1 taksım 4 degen. X 2, bunu x 1 desek. Demek bize mana bu şart başta ab gitken idik. Ve şunga raya kılışımız gerek. Hazı 8 bu aralıktan çıkıp bitip olu yaptı. Eğer biz bu aralıkta tuşadigan sonda olmasak, yani mana bunda hangi sonlarını olsak, biz aniqlanış sohasiga zıt iş qo'ygan bo'lamiz. Şu sababdan bunu biz cevapga olmaymiz. Sabab ana bu aralıkta tuşmayapti. Bunu ise cevapga olamiz. X teng 1 taqsim 4. Ildizlar yig'indisini so'ragan ko'pchilik buni qo'shib ketib yig'indisini olib qo'yadi va xato javobni belgilaydi. Aslida mana bu javobni belgilash kerak bo'ladi. Bizga quyidagicha savol berilyapti. Mana shu ifodani soddalashtirishimiz kerak ekan. E'tibor bering, nima qilamiz? Mana buni qandaydir a desak, buni esa b deb olamiz. Mana buni esa a desak, buni b deb olamiz. Shunda a minus b bo'lyapti. A plus b bo'lyapti. Pluslik bo'lsa, siz bilasiz, suratni ham mahrajni ham minuslikka ko'paytirish kerak. Shunda minuslikka ko'paytirsangiz, a kvadrat mana buni kvadrati ayrilgan b kvadrat mana buni kvadrati bo'ladi. Shunda qarang. Surati barobar, mana shu yerni yozaylik. 2 qo'shilgan ildiz osti 3 ko'paytirilgan mana buni minusligi. Ildiz osti 2 minus ildiz osti 2 plus ildiz osti 3. Ya'ni a plus b'ni minusligi ko'paytiryapmiz. Mahrajda esa mahrajda mana shuni kvadrat. Ildiz osti 2 ni kvadrati 2 bo'lib qoladi minus buni kvadrati ildiz katta ildiz bilan kvadrat kvadrat qisqaratdi. 2 minus plus ildiz osti 3 bo'lib qoladi. Endi bunisiga keldik. Plus plus bunisi qarang. 2 minus ildiz osti 3 ni siz ko'paytirasiz. Mana buni orasi minusligi emas, plusligiga. Ildiz osti 2 plus ildiz osti 2 minus ildiz osti 3. Shunda mahraji buni kvadrati ayrilgan buni kvadrati bo'lib qoladi. Ildiz osti 2 ni kvadrati 2 ayrilgan buni kvadrati ildiz bilan katta ildiz bilan kvadrat qisqaradida 2 ayrilgan ildiz osti 3 bo'lib qoladi. Shunda minus ta'sir qildirib yuborsak, e'tiborli bo'ling. Minus ta'sir qildirib yuborsak va mana buni qarang. Mana buni har qaysiga ochib chiqsak bunday, bunga ko'paytirib ham bunga ko'paytirib, buni ham har qaysiga ochib chiqsak, bunga ko'paytirsak, mana bunga ko'paytirsak, buni ham ochib chiqsak, bunga ko'paytirsak, mana bunga ko'paytirsak, bularni ham ko'paytirib chiqsakda, shunda qanday natija bo'ladi qarang. Ko'paytirsak, 2 ni ildiz osti 2 ga ko'paytiryapmiz. 2 ildiz osti 2 bo'ladi. 2 ni bunga ko'paytiryapmiz, qarang, minus 2 ko'paytirilgan ildiz osti 2 plus ildiz osti 3 mana ki. Va ildiz osti 3 ni ildiz osti 2 ga ko'paytiryapmiz. Bu ildiz osti 6 bo'ladi. Ildiz osti 3 ni bunga ko'paytiryapsiz. Minusdan albatta ildiz osti 3 ko'paygan ildiz osti 2 plus ildiz osti 3. Buni ko'paytirib chiqdik, bularni mahrajini hisoblab oladigan bo'lsak, 2 ayrilgan 2 qisqarib ketadi. Bu minus bunga ta'sir qilganda minus ildiz osti 3 bo'lib qoladi. Endi mana buni shunday qilib chiqamiz, qarang, plus 2 ni bunga ko'paytirsak 2 ildiz osti 2. 2 ni bunga ko'paytirsak plus 2 ildiz osti 2 minus ildiz osti 3. Buni bunga ko'paytirsak minus ildiz osti 6 bo'lib qoladi. Umumiy ildizga olib ichkarida ko'paytirasiz. Buni ko'paytirsak minus ildiz osti 3 ko'paygan ildiz osti 2 minus ildiz osti 3 mana ki. Endi qarang, mahraji nima bo'ladi bunisini. Bunisini mahraji 2 ayrilgan 2 yo'q bo'lib ketadi. Bu minus bunga ta'sir qilsa ildiz osti 3 o'zi bo'lib qoladi.
Endi yaxshilab e'tibor bering da, bunda minusi bor, bunda minus yo'q makhrajda. Demak, men bu minusini suratga ta'sir qildirib yuborsam, bularning ishoralari o'zgarib ketadi. Ya'ni mana buni ishorasi minusdan bo'ladi, buni ishorasi plusdan bo'ladi, buni ishorasi minusdan, mana buni ishorasi plusdan bo'ladi. Bo'ldi, makhrajlar bir xil, suratlarni to'g'ridan-to'g'ri hisoblashtirsak bo'ladi. Hisoblashtiradigan bo'lsak, minus 2 ilzasi 2, plus 2 ilzasi 2. Qisqarib ketadi bu. Qarang. Yana nimalar qisqaradi? Plus ilzasi 3 ko'paygan mana bu, minus ilzasi 3 ko'paygan mana bu. Bu qisqaradi mana bu. Mana bu, bu qisqaradi. Yana nimalar qisqaradi? Bo'ldi, boshqa qisqaradigan hech narsa qolmadi. Mana bu plusdan. Shunda qarang. 2 ta mana bundan 2 ta, mana bundan yana 2 ta. Demak, jami 4 ta deyalmaymiz, chunki bunisi plusligi, unisi esa minusligi. O'zini yozar ekanmizda 2 ilzasi 2 qo'shilgan ilzasi 3 qo'shilgan 2 ilzasi 2 ayrilgan ilzasi 3. Endi davom etamiz. Minus ilzasi 6, minus ilzasi 6. Minus 2 ilzasi 6. Taqsim makhraj umumiy holatda ilzasi 3 bo'lib qoldi. Endi mana bu narsa bizga mana bu formulani eslatyapti. Bu yoyiladi ilzasi a plus ilzasi a kvadrat minus b taqsim 2. Ora plus bo'lsa plus ilzasi a minus ilzasi a kvadrat minus b taqsim 2. Mana shu murakkab ildiz formulasini eslatyapti. Hozir a ni joyida 2 turibdi, b ni joyida ilzasi 3 turibdi, b ni joyida 3. Shunda bunisini shu formulaga qo'yamiz, buni ham xuddi shu formulaga qo'yib olamiz. Faqat mana bunisini qo'yib olishimizda ora plus emas, minusligidan foydalanib ketishimiz kerak bo'ladi. Demak, men bu yerdan ishlab olyapman. 2 plus ilzasi 3 ni ishlab olaman, qarang. A ni joyida manaki 2 turibdi, ilzasi 1, ilzasi 3, B ni joyida 3 turibdi. Demak, katta ildiz A ni joyiga 2 plus 2 ni kvadrat 4 bo'ladi, 4 dan 3 ta ayirsam 1 bo'ladi. 1 dan ildiz baribir 1 bo'ladi. Taqsim 2. Plus plus a ni joyida 2 turibdi, mana ilzosida 2 ayrilgan, qarang. 2 ni kvadrati 4 bo'ladi, b ni joyida 3 turibdi. 4 dan 3 ni ayirsak 1 bo'ladi. Ildizdan baribir 1 chiqadi. Taqsim 2. Qarang. Bu ilzosida 3 bo'ladi, mana bu esa 2 dan 1 ni ayirsak 1. Taqsim umumiy holatda ildiz 2 bo'lib qoladi. Endi mana bu minusligi bundan faqat ishora jihatdan farq qilayotganligi uchun endi biza buni ishlab o'tirmasdan birdaniga mana buni faqat mana minusligi deb qo'ysak bo'ladi. Ilzosida 3 minus 1 taqsim ilzosida 2 deb qo'ysak bo'ladi. Endi nima qilamiz? Mana buni joyiga mana ishlab olganimiz keltirib qo'yamiz. Buni joyiga mana ishlab olganimizni keltirib qo'yamiz. Shunda davomi qanday bo'ladi? Davomini tepadan yozaman. Tepadagi yozuvlarni o'chiraman. Mana bular endi menga kerak emas. Buni o'chiraman. Mana bularni o'chiraman. Davomini e'tiborli bo'ling. Tepadan yozyapman. Demak, davomini mana bu yerdan yozsam, davomi. Qarang. 2 ko'paytirilgan buni joyiga ana chiqargan natijamiz. 2 ko'paytirilgan buni joyiga men keltirib qo'yapman. Ilzosida 3 plus 1 taqsim ilzosida 2 ni. Plus 2 ko'paytirilgan buni joyiga mana chiqargan natijamiz. Ilzosida 3 minus 1 taqsim ilzosida 2 ni keltirib qo'yapmiz va minus 2 ilzosida 6. Keling suratini ishlab olaydi. Oxirida ilzosida 3 ga bo'lib qo'yay makhrajiga. Bo'ldi. Ishim bitta. Hozir bunga yana taqsim qilib makhrajini yozsam tushunarsiz bo'lib ketib qolishi mumkin. Har qaysiga ochib chiqamiz buni? Har qaysiga? Buni ham har qaysiga ochib chiqamiz. Va e'tibor bering, makhrajlari bir xil-ku. Shuning uchun umumiy makhraj berish shart emas. Birdan suratlarini hisoblashtirib ketsak ham bo'ladi. Ya'ni 2 ilzosida 3 bo'ladi. Bunga ko'paytirganimizda, plus 2 bo'ladi. Bunga ko'paytirganimizda plus 2 ilzosida 3 bo'ladi. Buni ko'paytirganimizda minusdan 2 bo'ladi. Makhrajda esa ilzosida 2 bo'lyapti umumiy holatda. Minus 2 ilzosida 6. Ikkilarga ruxsatni bersak bo'ladi. Endi qarang. E'tiborli bo'ling shu joyiga. 2 ilzosida 3, 2 ilzosida 3. Demak 4 ilzosida 3. Taqsim makhraj esa ilzosida 2. Minus 2 ilzosida 6 bo'lyapti, qarang. Endi
Buni irratsionallikdan qutqarsam, suratini ham ilzosini 2 ga ko'paytiraman, makhrajini ham ilzosini 2 ga ko'paytiraman. Shunda 4 ko'paygan ilzosini 3 ga, ilzosini 2 ko'paysa ilzosini 6 bo'ladi. Ilzosini 2 ga bu makhraj irratsionallikdan qutqariladi. 2 ni o'zi bo'lib qoladi. Minus 2 ilzosini 6. Bu 4 bilan 2 qisqarsa 2, 2 ilzosini 6 ayrilgan 2 ilzosini 6 0. Demak, surat 0 chiqar ekan, siz 0 ni ilzosini 3 ga bo'lasizmi? Nimaga bo'lsangiz ham, baribir 0 degan natija olaverasiz. Demak, javobimiz 0. Mana aziz o'rtoqlar, mana bu 18-mas misolga ham yetib keldik. Ko'rib turganingizdek, ham bu yerda logaritm qatnashyapti va bu yerda ko'rsatkichli tenglama bo'lib kelyapti. Logaritm xossasiga asosan mana bu darajani oldinga tushirsak bo'ladi. Ya'ni 7x minus 8 ni oldinga tushirdik va mana bu logaritm qoldi bu yerda. Logaritm 8 asosga ko'rani men 2 ni 3-chisi qilib olaman, chunki 2 ni 3-chisi 8 ni beradi. Va 2 qoldi, daraja oldinga tushdi, barobar 2. 3 esa bilasiz 1 taqsim bo'lib tushadi. Shunda 3 oldinga 1 taqsim bo'lib tushsa, makhrajda 3 bo'lib qoladi. Logaritm 2 asosga ko'ra 2 bu 1 ni beradi. Shunda mana bu 1 bo'lib ketgandan keyin bu yerda 7x minus 8 taqsim 3 teng bo'lib qoladi 2 ga. 2 ni makhrajda 1 bor deb proporsiya qilib yuboradigan bo'lsak, 7x minus 8 teng bo'ladi 3 kere 2 6 ga. Bu yoqqa plus bo'lib o'tsa, 7x teng 6 plus 8 7x teng 14 ga, x imiz 2 ga teng chiqadi. Javobimiz 2. Keyingi misolga o'tamiz. 19-chi misolda mana shunday tenglama berib, nechta ildizga ega deb so'rayapti. Bizlar buni proporsiya qilib topadigan bo'lsak, juda ham ko'p ish bo'lib ketadi, chunki 4-chi darajali tenglama bo'lib ketib, uni ustiga javobi chiqmay ketadi. Nechta ildizi bor degan savollar kelsa, ko'pincha siz grafik usuldan foydalaning. Ya'ni mana buni birinchi funksiya deb olamiz, buni esa ikkinchi funksiya deb olamiz. Birinchi funksiyani y barobar 1 taqsim 1 plus x kvadrat deb olaylik. Ikkinchi funksiyani y barobar x kvadrat minus x deb olyapmiz. Endi esa qarang. Buni grafikini chizadigan bo'lsak, buni grafiki quyidagicha bo'ladi. X ga 0 beradigan bo'lsak, y imiz 1 bo'ladi. Qarang, x ga 0 berdik, y 1 bo'ldi shu vaqtda. X ga 1 bersak, y imiz 1 taqsim 2 bo'ladi. X ga 3 bersak, y imiz 1 taqsim 10 bo'ladi. X ga 4 bersak, 16, 15 yoki keling shu x ga 2 beraylik. 2 qoldi orada. X ga 2 bersak, y imiz 1 taqsim 5 bo'ladi. Ya'ni mana shu sonlarni biz mana bu yerga qo'yib olamiz, qarang. X teng 0 da, y imiz 1 bo'ldi. Mana bu yerda 1 x teng 1 da esa mana bu yerda 1 bor desak, y imiz 1 taqsim 2 bo'ldi. Mana ana bu yerda 1 taqsim 2. Mana shu nuqtaga chiqdi bizlar uchun. Endi x teng 2 da, mana x teng 2 da y imiz 1 taqsim 5 bo'ldi. X teng 2 da mana bu yerda 1 taqsim 5 bor desak, mana shu yerda kelib chiqdi. Endi x teng 3 da, x teng 3 da 1 taqsim 10. 1 taqsim 10. Y'imiz mana shunday holatga keldi. Qarang, siz musbat sonlarni beryapsiz, mana shunday qiymatlar kelib chiqyapti y'ga. Mana shularni manfiylarini bersalaringiz ham yana y'imiz xuddi shu natijalar chiqaveradi. Ya'ni x joyiga minus 1 bersak ham, minus 1 bersak ham, mana bu yerga keltirib qo'yganimizda juft daraja minusni yo'qotadi-da, yana y shu qiymatni qabul qiladi. X ga minus 2 bersangiz ham, mana bu yerda minus 2 ning kvadrati 4 bo'ladi-da, yana y'imiz 1 taqsim 5 chiqadi. X ga minus 3 bersangiz ham, y yana 1 taqsim 10 chiqadi. Ya'ni minus 1, minus 2, minus 3 berganingizda ham yana shu qiymatlar chiqaveradi. Mana bunday qiymatlar chiqaveradi. Mana bunday va yana shu qiymatlar chiqaveradi. Xullas, demak ko'ryapsiz, 0 ga teng bo'lmaydi. Y'imiz 0 ga yaqin boradi-yu, lekin teng bo'lmaydi. Demak, mana bu uning eng katta qiymati bo'ladi. Pastga qarab ketadi, mana nuqtalardan o'tyapti va mana bunaqasiga ham nuqtalardan o'tadim. Ya'ni biz bilgan giperbolani grafigini quyidagicha ko'rinishga keltirib qo'yadi. Demak, bu birinchisini grafigi ekan, endi esa mana bunisini ham grafigini chizib olamiz. Buni grafigini chizish juda ham oddiy, chunki bu kvadrat funksiya bo'lib kelyapti. X0 y ni topasiz. -b - -2a orqali
B'ye mezkur durupsuz minus 1 geting. Formuladaki minus bilan 1 bo'ladi taqsim 2. A'ye mezkur durupsuz 1 geting bo'li yaptı. X 0 y 1 taqsim 2 çıktı. Endi y 0 y'ni topamız. X'ni buyurlagi kitirip koysak y 0 y'ni kıymatı çıkışını bilasiz. 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 2. Bunga 2'den makhraj berseyiz. Minus 1 taqsim 4 degen y 0 y'nin kıymatı kip çıkadı. Endi ise y'ni 0 ga aylantiradigan x'ning qiymatlarini topamiz. Ya'ni y'ni joyiga 0 qo'yib yubordik. Shunda x'ni chiqarib ketsak x minus 1 teng 0. X teng 0 va x teng 1 degan qiymatlar qabul qilar ekan. Diskriminantni topsalaringiz bu 0 dan katta degani chunki 2 ta ildizga ega bo'lyapti. Birinchi ildizi mana bu ikkinchi ildizi. Endi buni grafigini chizsak bo'ladi. Buni grafigini chizib olar ekanmiz. 0 da va 1 da 0'dan ve 1'dan parabola şoxları o'tib ketar ekan. Endi parabola şoxları yukarıya qaraydi. Sababi a'yimiz 1'ye teng. Bu degani a katta 0. Bosh koeffitsiyent a 0'dan katta bo'lsa parabola şoxları yukarıya yo'nalgan bo'ladi. X 0y 1 taqsim 2'ye teng. Ve şu vaqtda y 0y'miz 1 taqsim 4 chiqyapti. 1 taqsim 4 mana shu joyda parabolaning uchi joylashgan bo'ladi va shoxlari mana bu nuqtadan o'tib ketadi. Mana buni grafikini chizib oldik. Endi bu grafik bilan buni birlashtirib yuborsak nechta yechimga ega ekanligi kelib chiqadi. Men shuni mana bu joydan yozyapman. Grafikni birlashtiryapman. Endi mana shu ikkala grafikni birlashtirib yuborsak, mana bu y o'qi. Bunisi esa x o'qi. Bu grafikni chizaman. Mana bu yerda bir nuqta desak, quyidagicha ketyapti mana ko'rinishi. 0 ga yaqin keladi-yu, lekin 0 ni olmaydi. Endi unisini chizyapmiz. Parabola uchi mana shu yerda joylashyapti va shoxlar yuqoriga. Birinchi shox 0 dan o'tib ketyapti, ikkinchi shox esa 1 dan o'tib ketyapti mana bu yerda bir nuqta. Demak, ikkala grafik mana bu grafik bilan bu grafik ikkita nuqtada kesishib qolganligini ko'rdik. Javobimiz ikkita nuqtada kesishganligi uchun ikkita yechimi bo'ladi. Savol berilyapti va mana shu tenglikdan biz eng kattasini topishimiz kerak ekan. Sonlarning qaysi biri eng katta? A kattami, B mi, C mi, D mi yoki Y kattami eng kattasini topishimiz kerak ekan. Savol biroz chara desam ishonavering. Nega desangiz, agar bizlar mana shu A, B, C, D va Y sonlarini tegishli butun son desak, boshqacha son javob chiqadi. A, B, C, D, Y sonlarini tegishli natural desak boshqacha javob chiqadi. Ya'ni buni 0 dan kichkina sonlarni deb olaylik, buni esa 0 dan katta sonlar, natural sonlar deb olaylikda endi. Butun sonlar deganda musbatlari ham chiqadi-yu. Keling shuni 0 dan kichkina sonlar, manfiy sonlar deb olaylik. Manfiy sonlarga tegishli deylik. Tegishli manfiy sonlarga. Endi ana shu ikkalasida ikki xil natija olamiz. Nega desangiz, agar hozir biz xulosa qiladigan bo'lsak, ya'ni keling makhraji 6, 12, 24 va 48 bo'lsinda, u ham 2 ga teng bo'ladigan sonlar bo'lsin. Endi bular bir-biriga teng bo'lishligi uchun va natija ham 2 chiqishligi uchun suratlari nima bo'lishi kerak? 2 chiqish uchun buni surati 12 bo'lishi kerak, buni surati 24, buni surati 48, buni surati 96 bo'lishi kerak. Natija 2 chiqishligi uchun. Hozir qarayapmiz. Surat qancha katta kichkina bo'lsa, qarang, e'tibor bering, makhraj qancha kichkina bo'lsa, surat shuncha kichkina bo'lyapti. Makhraj kattalashgan sari surat ham kattalashib boryapti. Shunda tenglik bajarilyapti. Ko'ryapsizmi? Shunda tenglik bajarilyapti. Hozir bunday qaraydigan bo'lsak, eng katta makhrajlisi eng katta bo'ladi. Mana, eng katta makhrajlisi eng katta bo'ladi. Demak, D eng katta ekan. D natural son deb qarasak, mana bu bo'yicha qarasak, D eng katta chiqadi. Lekin shu minus 2 ga teng bo'lsa, mana bular minusdan bo'ladi. Endi bu bo'yicha qaraydigan bo'lsak, mana birinchisi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, eng kattasi Y bo'ladi. Bu bo'yicha qarasak, eng kattasi Y bo'ladi. Musbat sonlar bo'yicha qarasak, eng kattasi D bo'ladi. Mana 21-chi savolni ham yozgiga chiqardik. Savolni yaxshilab o'qishingizni tavsiya qilamiz, chunki bu savolimizda javoblarda biroz xatolik bor, ya'ni to'g'ri javob berilmagan.
javoblarimizda to'g'ri javob berilmagan. Hozir bu 21-chi misolda aytyapti, e'tibor bering. Aylana bor ekan, shu aylananing radiusi 5 ildizosida 3 ekan. Shu aylanamizga, mana aylanamizga muntazam 3 burchak ichki chizilibdi. Muntazam degandan keyin buni bildingiz, har qaysi burchak 60 gradusdan, har qaysi burchak 60 gradusdan va hamma tomon bir-biriga teng. Mana shu muntazam 3 burchakni bir tomoniga paralel bo'lgan aylananing markazidan shunday to'g'ri chiziq o'tkazilibdi. Paralel, mana bu tomon bilan mana bu o'tgan to'g'ri chizig'imiz paralel. Paralel to'g'ri chiziq o'tkazildi. Endi mana shu paralel to'g'ri chizig'imizni uchburchakni qolgan ikki tomoni kesib o'tdi mana. Shu uchburchakni qolgan ikki tomoni bilan to'g'ri chiziq hosil qilgan kesma bor mana. Mana bu kesma. Shuni mana shu kesma uzunligimizni d deb olsak, shuni so'rayapti bizdan. Paralel bo'lgandan keyin, mana dni shuni o'chirib turay. Paralel bo'lgandan keyin, ya'ni mana shuni bu yoqdan yozsak d. Bu d mana bu uzunlik. Balandlik tashlasak, balandlik ham mediana bo'ladi, ham bilasiz, bisektrisa bo'ladi, ham uchburchak balandligi bo'lib kelar mana keyin. Bisektrisa bo'lsa 30 gradus, buni ham 30 gradusdan burchaklarni teng bo'lib qo'yadi. Endi uchburchak o'xshashligini bajaryapti, chunki paralel bo'lyapti tomonga. Paralel bo'lganligi uchun bu 60 bo'lsa, mana bu ham 60 gradus bo'ladi. Mediana bo'lgandan keyin mana buni a taqsim 2, buni ham a taqsim 2 qilib qo'yadi. Mediana bo'lgandan keyin buni d taqsim 2, buni ham d taqsim 2 qilib qo'yadi. Obshi d desak, mana buni. Endi e'tibor qiling. Aylana muntazam uchburchakka tashqi chizilsa, radiusni topish formulasi a taqsim 2 ko'paygan sinus alfa. R ning qiymati berilyapti mana. Sinus bilasiz, 60 gradus. 60 gradus. Ketirib qo'yadigan bo'lsak, 5 ildizosida 3 teng bo'ladi a taqsim 2 ko'paytirilgan sinus 60 gradusning qiymati ildizosida 3 taqsim 2. A ning qiymati kelib chiqadi bizlar uchun. Bu yoqqa ko'payadigan bo'lsa 15 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Ya'ni muntazam uchburchagimizni tomoni kelib chiqdi. Endi tomon kelib chiqqandan keyin biz mana buni ham topib olsak bo'ladi. Ya'ni bizlar e'tibor qarating, mana bu gipotenuza deb oladigan bo'lsak, bu 90 gradus bo'lyapti. Hozir bu 60 bo'ldi-ku mana hammasi. 60, bu ham 60. Demak, bu ham 60 bo'lgandan keyin yana bitta kichkina muntazam uchburchakcha bo'lib qolyapti. Buni d deganimizdan keyin mana bu yerlar ham d-dan bo'ladi. D-dan. 30 gradus burchak qarshisida katit gipotenuzaning yarimiga teng mana. Endi e'tibor qarating. Mana shundan biz mana bunaqasiga radius tashlasak, radius o'tkazadigan bo'lsak, mana radius o'tkazsak, radiusni bilamiz 5 ildizosida 3 ga teng. Mana bu a ning qiymatini 15 deb bilamiz, bu yoqqa keltirib qo'ysak 15 taqsim 2. 15 taqsim 2. Shunda biza mana bu balandlikni bu tomonchasini topib olsak bo'ladi. Ya'ni mana bu yer nimaga teng ekanligini. Buni qandaydir x deb oladigan bo'lsak, e'tibor qarating. 5 ildizosida 3 kvadrati teng bo'ladi x kvadrati plus mana buni 15 taqsim 2 ni kvadrati. Bu 15 ko'paytirilgan 3 bo'ladi. Yo, to'xtang. Bunga tegishli bo'lganida 25 bo'ladi, bunga tegishli bo'lganda 3 bo'ladi. X kvadrat plus bu 25 kara 9 desak 225 ni beradi taqsim 4. Minus qilib o'tkazadigan bo'lsak, 25 ni chiqarib oladigan bo'lsak, 3 minus 9 taqsim 4 teng bo'ladi x kvadratga. 4 tadan mahraj bersak, 12, 9 dan bersak 3, 25 ko'paytirilgan 3 taqsim 4 teng bo'ladi x kvadratga. Ildiz berib yuboradigan bo'lsak, bundan 5 chiqadi, bundan 2 chiqadi va ildizosida 3 teng bo'lyapti x. Demak, bundan bir xulosa qilsak bo'ladi.
Gipotenuza 5 yil uzoqda uch bo'lyapti. Mana bu esa shuni 5 yil uzoqda uchini yarimiga teng. Demak, bu 30 dan bo'lindi. Bu yer ham 30 gradus. Bu yer ham 30 gradus bo'ldi. Xo'p, endi e'tibor bering, balandlikni qiymatidan, uzunligidan mana bu x uzunlikchani ayirib tashlasak, bu kelib chiqadi. Mana bu kelib chiqadi. Sinusga ta'rif berib, dni topib olsak bo'ladi. Bizdan d so'ralyapti. Balandlikni bilasiz, h muntazam uchburchakda a uzosti 3 taqsim 2 qilib hisoblanadi. A ning qiymati bor 15 il uzosti 3 taqsim 2. Endi mana bu joyni topish uchun biz balandlikdan mana bu x kesmachani ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Mana buni. Bu yoq h - x da, h - x mana bu joycha. Demak, h - x ni topadigan bo'lsak, h ni joyiga 15 il uzosida 3 taqsim 2, x ni joyiga esa mana 5 il uzosida 3 taqsim 2. Ayirsak shunda 15 dan 5 ni ayirsak 10 il uzosida 3 taqsim 2 bu 5 il uzosida 3. Buni qiymati kelib chiqdi, h - x ning qiymati 5 il uzosida 3 ekan. 5 il uzosida 3. Bunga ta'rif bersak, sinusga ta'rif bersak, sinus 60 gradus teng qarsdagi katetni gipotenuzaga nisbati. Sinus 60 gradus 60 gradus teng qarsdagi katet 5 il uzosida 3 ni mana shu qarsdagi katetni gipotenuza dga nisbati. Dga nisbati. Sinus 60 gradus il uzosida 3 taqsim 2 teng bo'ladi 5 il uzosida 3 taqsim dga. Il uzosida 3 larga ruxsat beramiz. Bu proporsiya bo'ladigan bo'lsa 2 kara 5 10 bo'ladi. Bu yoqqa d boryapti. D barobar 10 bo'lib qolyapti. Javobimiz 10 bo'ladi. Lekin variantlarimizda A, B, C, D variantlarda 10 degan javob ko'rsatilmagan. Xato ketib qolgan mana shu variantlarda. Asoslari 7 va 12 ga teng bo'lgan trapetsiyaga aylana ham ichki chizilgan, ham tashqi chizilgan. Trapetsiyaning yon tomonini uzunligini toping deb savol beryapti. Trapetsiyaga qoida qilib yozib o'tamiz mana. Trapetsiyaga aylana tashqi chizishligi uchun, chizilishi uchun trapetsiyamizni asoslari demak berilgan mana yon tomonlari teng bo'lishi kerak. Ya'ni qarang. Mana trapetsiyamiz bo'lsa, mana shu trapetsiyaga aylanani tashqi chizish uchun mana bu yerlarga urinib o'tish kerak aylanamiz. Biroz xunukroq bo'lsa e'tibor bermaysiz. Mana endi aylana tashqi chizildi. Mana bu yer x va bu yer ham x dan bo'lish kerak. X x, ya'ni teng yonli bo'lish kerak. Trapetsiyaga ichki aylana chizilishligi uchun uning asoslari yig'indisi bilan bir asos 12, bir asos 7 deyilgan. Asoslari yig'indisi bilan kichkina asos va katta asoslari ikkala asos yig'indisi bilan yon tomonlar yig'indisi teng bo'lsagina bu trapetsiyaga aylana ichki chiziladi. Tushunarlimi? Demak, 12 ga 7 ni qo'shaman, x ga x ni qo'shaman. Ichki chizilish uchun mana shu shart bajarilishi kerak. 19 teng bo'ladi 2x ga. Ikkala tomonni 2 ga bo'lib yuborsam 9.5 teng x bo'ladi. Ya'ni ular javobda 19 taqsim 2 degan. 3-chi savolda aytayapti, kubga shar tashqi chizilgan. Kubni qirrasi il uzosida 3 ga teng bo'lsa, sharni diametrini topish talab qilinyapti. E'tibor qaratamiz, qarang. Mana kub bo'ladigan bo'lsa, kubni bilasiz, hamma qirralari bir-biriga teng bo'ladi. Mana. Kub. Xo'p. Mana shu kubimizga shar tashqi chizilyapti. Mana shar tashqi chizib olyapmiz, e'tibor qarating. Shar tashqi chizildi. Mana bu burchaklar endi hammasi sharga tegib turadi. Mana burchaklar, bu burchaklar, mana bu burchaklar sharga tegib turadi. Mana bu yerda rasmini ham kompyuterda chizilgan variantini ham ko'rsatyapmiz. Shunda mana bu kubni bu uchi bilan mana bu uchini birlashtirib yuborsak bu sharning diametri bo'lib qoladi. Sharning diametrini d deb olsak, shunda kubni qirrasi il uzosida 3 deyapti, qarang. Kubni asosi kvadratdan iborat bo'lib qoladi. Ya'ni il uzosida 3, mana bu tomon ham, bu tomoni ham il uzosida 3, bu tomoni ham il uzosida 3 kvadratdan iborat bo'lib qoladi. Mana buni birlashtirib yuborsak, kvadratning
diagonal bo'lib qoladi. Kvadratning diagonal bo'lib qoladi, mana bu to'g'ri burchak o'rtoqlar. Mana shu kvadrat diagonalini topish, mana to'g'ri burchakning ikkita tomoni, bu esa gipotenuzasi. Ildizosi uchta kvadrati plus ildizosi uchta kvadrati, u ham bo'lsa ildizda. Kvadratni diagonalini topsak, ya'ni asos kvadrat 3 plus 3 ildizosida 6 bo'lib qolar ekan. Kvadrat diagonal. Mana bu yana kubni qirrasi ildizosi 3. Endi siz mana bu uchburchakka qarang. Mana bu uchburchakka qarang. Mana. Diagonal kattada, mana bu qirrasi ildizosi 3. Bu esa mana bu d. Mana bu d. Bu ham bor ildizosi 6. Endi siz buni topar ekansiz, to'g'ri burchakli uchburchak mana ko'rib turganingizdek d barobar ildizosi 3 kvadrati plus ildizosi 6 kvadrati, u ham bo'lsa yana ildizda. Ildiz bilan kvadrat, kvadrat bilan ildiz qisqaradi. 3 qo'shilgan 6, ildizda 9. Bundan 3 chiqadi. Javobimiz 3. 25-savolni ham doskaga chiqardim. Demak, ABC uchburchakda uchburchagimiz bor ekan. ABC 3 ga ega. ABC. Va bunda AC teng BC ga. AC teng BC ga. BC ga. Mana bu bilan mana bu aytilyapti. Demak, teng yonli bo'lib qolgandan keyin mana bu asosdagi burchaklar bir-biriga teng bo'ladi, bu esa betta. Va bizaga aytayapti, bular 5 ga teng. Hammasi bu ham 5, bu ham 5. Sinus a'imiz, ya'ni mana bu burchagimiz sinus alfasi 4 taqsim 5 ga teng ekan. Hozir men mana bu C uchidan balandlik tushiramanmi, mediana tushiramanmi, bisektrisa tushiramanmi? Barchasi bitta bo'ladi. Ya'ni balandlik ham mediana ham bisektrisa h. H bo'ladi va mana bisektrisa beta taqsim 2, beta taqsim 2 qilib qo'yadi. Uchidagi uchidan tushirilgan balandlik bisektrisaga, bisektrisas mediana hammasi bittada bo'ladi. Endi sinus alfaga ta'rif bersam, qarsdagi katetni gipotenuzaga nisbati mana bu to'g'ri burchakli uchburchakni nazarda tutyapman. Mana shu to'g'ri burchakli uchburchagimizni mana bu burchagiga ta'rif beryapmiz. Sinus alfa qarsdagi katetni gipotenuzaga nisbati. To'g'ri burchak uchida doimo gipotenuza joylashgan bo'ladi. Demak, sinus alfa degani bu h ni 5 ga nisbati degani. Sinus alfani qiymati bor mana 4 taqsim 5 ga teng. Qiymatini keltirib qo'ysak, 4 taqsim 5 teng h taqsim 5. 5 la qisqarsa h teng 4 degan natija bo'ladi. H'imiz 4 ga teng bo'lsa, bizadan AB so'ralyapti. Mana AB tomon bu so'ralyapti. Demak, shuni biz x deb belgilab olsak, bu yarimi x taqsim 2 bo'ladi. X taqsim 2 mana bu 4 ga teng chiqyapti. Qarang. Katet 4 bo'lsa, gipotenuza 5 bo'lsa, bu katet nima bo'lishi kerak? X taqsim 2 sezganingizdek 3 ga teng bo'lishligi kerak. Ya'ni mana bu x taqsim 2, mana bu 4, mana bu esa 5 bo'lyapti. Mana shuni qirqib chizyapman. Qarang, gipotenuzasi 5, ikkita katet 4 va bunisi 3 bo'lsa, gipotenuza shunda 5 bo'ladi. X esa proporsiya qilib yuborsak 6 degan natija bo'ladi. Javobimiz 6. To'g'ri burchakli parallelepiped berilyapti 25-savolda. Uchta o'lchovi mos ravishda 10, 22 va 16 ga teng bo'lsa, to'la sirtini topishimiz kerak ekan. Mana parallelepipedni chizib oladigan bo'lsak, parallelepiped to'g'ri burchakli. Mana asos to'g'ri burchakli uchburchakdan, to'g'ri burchakli to'r burchakdan iborat bo'ladi asosi. Shunda qarang. Sizro mana bunderoq kelsa. Mana parallelepipedni chizib oldik va buni o'lchovlari berilyapti biz uchun. Mana hozir sizga o'qib beraman. 10, 22 va 16. 10, 22 va 16. 10 ga 22 ga va 16 ga teng ekan. Hozir bu yerda to'la sirt so'ralyapti. Parallelepipedda asosi va tepa qismi. Uyimiz deb qaraydigan bo'lsak, mana uyimizda o'tiribmiz, tasavvur qiling. Ikkita yon tomonimiz, oldi va orqa tomonimiz va shiftimiz va polimiz bor. Hozir polini topadigan bo'lsam, ya'ni pastki qismini, S pastki qismini yuzasi to'g'ri burchakli to'r burchak bo'lganligidan 22 ko'paytirilgan 16 bo'ladi. Endi bu to'g'ri qismi mana 10 bilan 22, S oldi qismi 10 bilan 22.
Endi orqa qismi, orqa qismi ham yana 10, bu yoq 22 bo'ladi. Orqa qismi ham 10 kere 22 bo'ladi. Endi shiftimiz ham mana bu yeri shifti deb qaraydigan bo'lsak, mana bu shiftini topadigan bo'lsak, qarang, bu yer ham 22, mana bu yer ham 16. S shiftining tepa qismi desak, tepa qismi desak 22 kere 16. Tepa qismini, pastki qismini, oldini va orqasini. Endi ikkita yon qoldi. Ikkita yonimiz ko'rib turganingizdek 16. 10 kere 16, mana bu yer ham, mana bu yer qoldi va mana bu yer qoldi. İkkita yon tomonlar. O'ng tomonni topadigan bo'lsak, demak 10 kere 16. S chap tomonni topiladigan bo'lsa, yana 10 kere 16 bo'ladi. Chunki to'g'ri burchakli to'rtburchaklardan iborat bo'ladi. To'la sirti desa, hammasini bir-biriga qo'shib chiqishimiz kerak xolos. Hammasini qo'shib chiqadigan bo'lsak, e'tibor qarating, mana bundan 2 ta. Bundan 2 ta bo'lyapti, bundan ham 2 ta. Bundan ham 2 ta. Demak, S to'la sirti 2 ni chiqarib olsam, demak 22 kere 16 plus 10 kere 22 plus 10 kere 16. 10 kere 16. Demek şularını hisoblashimiz kerak ekan. 22 ni 16 ga ko'paytirsak, 22 ko'paygan 16, 12 ni x bir tilda 12, 13, 2, 2. Demek 2, 5, 352 bo'ldi. Bu 220, bu ise 160. 352 ga 220 ni qo'shsak 572, 160 ni qo'shsak 13 3 1 dilda 6 732 2 ga ko'paytirsak natija chiqdi. 2 ga ko'paytiramiz mana buni 4 6 14 1464 degan to'la sirti. Mana biz hozir 2018-yil matematika yil variantining birinchi variantini matematikaga oid savollarini ko'rib chiqdik. Faqatgina informatikaga oidlari 5 dona qoldi. Ya'ni ular 26, 27, 28, 29 va 30-chi savollar faqatgina informatika savollari. Shu sababdan biz ularni ko'rib chiqmadik. Agar sizga variantni yechimi ma'qul kelgan bo'lsa, biz xursandmiz, ozgina bo'lsa ham foydali bo'lganidan. Keyingi variantda yechimlarida video orqali siz bilan ko'rishguncha salomat bo'ling.